ular sizni osonlikcha qo'lga olishadi ma'lumotlaringizga bir necha soniyada egalik qilishadi agar siz bunga ruxsat bersangizimkonsiz narsani o'zi yo'q ayniqsa virtual olamda bitta narsa qoldi pin kod pin kodni bilish ertaga boshimizga balo bo'lmaydimi bu albatta boshimizga balo bo'ladi uningdek o'ylay olganimizda hozir bunaqa muammo bo'lmas edi u yerda uy qurmoqchi hali ya'ni qilib bo'lmaydi bu narsani deb o'ylaydi bu shunchaki shunchaki aytib ketiladigan narsa emas vahima qilsa arziydigan narsa chunki hozirgi texnologiyamiz bilan biza ko'p narsa qilishimiz mumkin ya'ni hozirgi aytayotgan gaplarim hayoldek tuyulishi mumkin qaysidir insonlarga lekin hxayol emas uyg'oning marsga ketish bir vaqtlar film edi hozir <laughs> olib ketaman deb va'da bergan va qo'lidan kelyapti keling endi datalar <laughs> haqida gaplashaylik hop aynan hozirgi vaziyatga olib qaraydigan bo'lsak inson hayotini tubdan o'zgartirib yuborishi mumkin ko'p pul yutib olishim mumkin ekan degan xom xayollarga uchmanglar tekin sho'rva faqat qopqonda bo'ladi buzib kirilishi mumkin bo'lgan eng oson tizim inson tizimi umuman olganda o'zbek xalqiga bir tavsiyalaringiz и murojaat deymizmi qaysidir tomondan parol keladi parolda katta katta qilib yozilgan bo'ladi kodni hech kimga bermang dasturdan tashqari deb lekin baribir kodni kiritishadi va afsuski kartasini to'liq yutqizishadi ayta olaman man ularga taklif berishim mumkin shunchaki grant ajratishsin va biza o'sha grantni o'zlari uchun qaytaramiz assalomu alaykum bu aloqa bankdan moliyaviy savodxonlik tavsiyalari bugun kiber jinoyatlar kiber hujumlar va bank plastik kartalaridan o'g'irlanayotgan pullar va aslida bunga kim sababchi kabi og'riqli savollarga javob topamiz berilayotgan ma'lumotlarga diqqat bilan quloq solishingizni va amal qilishingizni tavsiya qilamiz sababi bugungi kunda ko'pchilikka zarar yetkazayotgan hakerlarni tilidan suhbatlasha oladigan ekspertni taklif qilganmiz assalomu alaykum said aka xush kelibsiz vum assalom rahmat katta kun saod aka sizni ishingizni vijdonga bog'liq deb o'ylayman sababi oq ok shapkali haker xalqni o'ylab ish qilsa qora shapkali haker xalqni zararga ish qiladi bu ish menimcha birinchi o'rinda vijdondan boshlanadi iltimos said aka sizni tanimaganlar uchun biroz o'zingizni tanishtirsangiz ho'p <laughs> <laughs> ismim savud borada yetti sakkiz yillik tajribali e, it sohasida tajribali insonman va buni ma'lum e, bir qismini kiber xavfsizlik ya'ni cyber securityga e, bizar buni information security deymiz axborot xavfsizligi deymiz shu narsaga atagan insonman va e, aslini olganda boshida eng boshida ya'ni karyera boshlanmasdan oldin kelajagimni kiber xavfsizlik sohasida ko'rishga harakat qilganman yoki shunga moyillik bo'lgan ya'ni aynan kelajagimni ma'lum bir qismini o'rtada dasturchilik ham qildim dasturlash da, da, yo'nalishida ham kirdim o'shaning uchun kiber xavfsizlikda nima deydi ko'p narsani tushuna olish uchun o'zimga nima deydi ko'z shakllantirdim ya'ni kiber xavfsizlikda dasturchi bo'lib kirgan insonlar kiber xavfsizlikda shunchaki kirib faqatgina axborot ah, bilan ishlay oladigan insonlardan farq qilishadi chunki ular loyihani to'liq qanaqa ko'tarilgani loyihalarda nima ishlatilgani loyihalar qanaqa serverda ishlashidan tortib qanaqa dasturlash tillarida yozilganiga qadar to'liq ma'lumotga ega bo'lishadi va o'shanga qarab chora e, ko'rishadi shuning e, uchun man dasturlashni o'rgandim undan keyin hozirgi ge, anaqaga keladigan bo'lsak ikki e, ming yigirma uchinchi yil sybersekurity sammitiga shaxsan shaxsim taklif qilindi va bizani jamoa ha jamoasi ham shu cyber security sammitida qatnashdik juda yaxshi o'zgarishlar bo'ldi u yoqda ham yaxshi yangiliklar bo'ldi ho'p oh, endi uh, o'zimga keladigan bo'lsak o'zim uchun ayta olaman offens security uh, sertifikati uchun harakat qilayotgan bir vaqtlar harakat qilganman faqat imtihondan uh, o'tganimda anaqa технический muammo bo'lgani uchun sertifikatni ola olmaganman endi uh, harakatim boshlangan uch uç, oydan keyin xudo xohlasa in, uh, information security olamidagi eng nufuzli sertifikatlardan birini qo'lga kiritaman va o'zimni shu saviyada deb hisoblayman undan tashqari mani juda ko'p inson bloglarim orqali tanishadi bloglarimda kiber xavfsizlikda kiber xavfsizlikdan bir shingil desak bo'ladi dengizdan bir tomchi desak bo'ladi shunchaki ya'ni qiziqish uchun ozgina vaqt ajratib bir soatni ichida qilingan anaqalar videolar olingan videolar e, nima deydi xalqni yaxshi anaqasiga e'tiboriga tushdi o'shaning uchun ko'p kishi mani kiber xavfsizlik mutaxassisi yoki xaker sifatida ko'radi qisqacha e, qilib aytsam shunaqa shaxsiyatga to'xtaladigan <laughs> bo'lsak maktab sardoriman o'qishlarim yaxshi bo'lgan a'lo baholarda bitirganman maktabni qizil diplom bilan bitirganman va hozir aynan hozir startup loyiha asoschisi va o'quv markaz loyiha asoschisi nimasida ya'ni s founder sifatida faoliyat olib kelyapman va bir vaqtni o'zida nima deydi mentorlik <laughs> ham boshlashni rejalashtiryapman s shu vaqtgacha kiber <laughs> xavfsizlikda mentorlik <laughs> qilmadim lekin endi mentorlik <laughs> qilib seurity bilan shartnoma imzolab bizani o'rta osiyoda o'zbekistondan birinchi kiber <laughs> xavfsizlik mutaxassislari ya'ni haqiqiy kiber xavfsizlik mutaxassislari chiqishi uchun harakat qilyapmiz to'g'risi faqat o'zbekiston emas nafaqat o'zbekiston markaziy osiyo o'rta osiyoda biroz adashtirmab aytib keemaysiz markaziy osiyoda birinchi haqiqiy kiber xavfsizlik mutaxassislarni chiqishini xohlaydigan insonman borishi chunki boshqa davlatlarda hali bunaqa maktablar yo'q <tık> yo'q qozog'istonda endi rivojlantirishga harakat qilishyapti maktab yo'q <tık> lekin ular ham kasetan degan bir loyiha boshlashgan ekan manga yaqinda kiber xavfsizlik kiber xavfsizlik vazirligi yoki tashkilotida ishlaydigan tanishlarimiz aytib qolishdi kaspakistan degan bir loyiha boshlashgan ommaviy tarzda insonlarni mana biza o'zbekistonda ommaviy tarzda insonlarni it olami bilan qanaqa tanishtirgan bo'lsak ular ham ommaviy tarzda syber sekurity bilan tanishtirishyapti ya'ni xalqni ogohlikka chaqirishib xalqni ichidagi talantlarni yig'ib davlatga xalqqa manfaati tegadigan insonlar sifatida tayyorlashni reja qilishgan o'ylashim bo'yicha bizada ham bor borada cyber park degan bir loyiha boshlandi ну qanaqa loyihaligini bilmayman sayber parkmidi shunga o'xshagan bir loyiha boshlangan ular haqida to'liq ma'lumotim yo'q lekin bizani loyiha xudo xohlasa shu markaziy osiyoda birinchi eng yaxshi mutaxassislarni chiqaradi sizda bu ishingizga omad tilaymiz sababi hozirgi kunda davrimizga eng kerakli kadrlarni aynan siz yetishtirib chiqaryapsiz ekan startup bilan shug'ullanyapman dedingiz xabaringiz bo'lsa kerak aloqa bank ham oxirgi ikki yildan beri startup proyektlarni startup loyihalarni qo'llab quvvatlab keladi aloqa vinchurs aloqa vechurs haqida eshitganman aloqa bankdan chiqqaninglarni va bu suhbatga aynan vaqt ajratganimni ham sababi shu ya'ni vaqt ajratgan deganda darrov ishi ko'p inson ekan yoki deb o'ylamang ishim ko'p bu tomondan lekin mani hozir yelkalarimda o'quvchilarimni mas'uliyati bor ya'ni aynan mani o'quvchilarim emas mani markazimda ishlaydigan va mani qo'limda ishlaydigan jamoadagi insonlarni mas'uliyati bor elliktadan ko'p inson bizani qo'limizda hozir e, ya'ni bizani jamoadoshimiz bo'lib ishlashyapti o'shaning e, uchun hozir hozir ham agar ishonsangiz e, kech qolib keldim bu intervyuga ko'rdingiz <imple> mehmon kelgan edi shu mehmon bilan uni anaqa ko'nglini ortmaydi bir soatdan ortiq suhbat qildik o'n daqiqa bo'lishi kerak bo'lgan suhbat bir soatdan ortiq davom etdi undan keyin radarlarga ham qaramay uchib keldim oldigizga <laughs> <laughs> kattakon rahmat buning uchun alohida rahmat said aka uh, diqqatingizni bitta ma'lumotga arai gini iltimos qilaman o'zbekistonda uh -huh. bank kartalaridan o'g'irlik ko'lami haqiqatda ilgari e'lon qilingan ko'rsatkichlardan ancha yuqori deyapti bu haqida biz ma'lumot olgan manbaga huquqni muhofaza qilish organlari xabar bergan bank kartalaridan pul o'g'irlanishlar bo'yicha besh mingta jinoyat ishi qo'zg'atilgan bank kartalaridan pul o'g'irlanishi bo'yicha besh mingta jinoyat ish qo'zg'atilgan va jinoyatchilarning aksariyat qismi chet elliklar umuman olganda ikki ming yigirma uchinchi yilda o'zbekiston bo'yicha plastik kartalardan o'g'irlanayotgan pullarning miqdori uch yuz milliard so'm uch yuz milliard uch yuz milliard so'm yoki yani dollarda yigirma to'rt million dollar sizga bu sona qanaqa ta'sir qildi aka ho'p <laughs> Uh, bu masala og'riqli masala man bu masalada blogimda ham yoritishga harakat qilganman uh, suhbatimiz boshida aytib o'tgandim sizga siz o'zingiz aytdingiz uh, plastik kartalardan o'g'irlik faqatgina o'zbekistonda bo'lmaydi bu buni mm -hmm. buni birinchi navbatda aytishim kerak ya'ni faqatgina bizada o'g'irlik bo'lar ekan faqatgina bizani mutaxassislar yetishmovchiligi bor ekan ko'rinishida emas aslini olganda o'rta osiyo markaziy osiyo davlatlarida plastik karta orqali insonlarni chuv tushirish uni mablag'larini olish juda keng rivojlangan uh -huh. ayniqsa markaziy osiyoda va lotin amerikasidagi qoloq davlatlarda sabablari bor insonlarni kiber xavfsizlikdan ogohlik darajasi juda judayam past shuni hisobga olishimiz kerak endi yana bir tomonlari bor mana siz e, besh mingta ish dedizu to'g'rimi besh mingta ishdan aksariyati e, ochilma e, mana yopilmagan ishlar deb o'ylayman aniq statistika yo'q ya'ni sizda ham bo'lmasligi mumkin besh mingta jinoiy ish ochilgan lekin besh mingta jinoiy ishni oxirigacha yetkaza olishgan deb o'ylamayman sababi e, tizimda juda ko'p kamchiliklar bo'lishi mumkin bitta bitta hakerlar jamoasi misol uchun buni jamoa deb tushuntiryapman sizga siz filmdagi jamoalarni ko'z oldizga keltirishingiz mumkin chunki bitta inson qilmaydi bu narsani bitta inson qilganda odatda ko'p ko'p holatlarda qo'lga tushadi chunki rejalashtirilmagan nimalar planlar asosida bo'layapti plansizlikdan kelib chiqib qo'lga tushadi jamoalar odatda qo'lga tushmaydi jamoalar boshidan oxirigacha hamma narsani hisob kitob qilib kirishgan bo'ladi yoki kirish kirmasdan ya'ni davlat hududlariga kirmasdan turib ham o'g'irlashlari mumkin ya'ni e, bu, bu narsaga biza aslini olganda to'laqonli hakerlik deyolmaymiz chunki to'g'ridan to'g'ri buzib kirish emas man e, kecha e, mdcda qatnashdim ya'ni microsoftni o'zbekistonda bo'lgan birinchi konferensiyasida qatnashdim va social injenering ya'ni ijtimoiy muhandislik haqida E, spich qilib berdim ya'ni suhbat uyushtirdik juda ko'p insonlarni savollari bor va man olib chiqqan mavzu juda ko'p insonlarni foydasiga bo'ldi deb o'ylayman endi sizga tushuntirib beraman social injenering nima insonni psixologik aldash buni biza ruschada va qorishib ketgan o'zbekchada mоsшенniklik deymiz ya'ni o'zbekchada aynan tovlamachilik deyiladimi aynan nima tarjimasi borligini bilmayman lekin mashenniklik deyiladi va buni технический tomondan uyushtiradigan insonga biza haker deymiz aslini olganda bu bitta inson yoki bitta shaxs tomonidan qilinadigan ishlar emas bu butun boshli jamoa tomonidan qilinadigan ishlar chunki e, e, man ko'p kuzatganman buni man, man oldindan e, nima deydi ular bilan suhbat qurganimda ya'ni suhbat qurish qanaqa suhbat qurish misol uchun manga ge report keladi mani botimga ge report keladi saud mana shunaqa oylikda man mana shunaqa e'lon kiritgandi manga mana bu mashinniklar yozyapti va man bilaman juda ko'p insonni aldashyapti bular deydi va men ham darrov oyliksiga kirib turib yozishga harakat qilaman yoki bitta post yuklayman ular darrov manga yozishadi va men ularni ishlarini kuzatishga harakat qilaman ya'ni bitta detektivni qilgan ishidek bitta sherlok holmisni qilgan ishidek mani ham social injenering kasbim bo'lgani uchun kuzatishga harakat qilaman kuzatiihini o'rganishga harakat qilaman ular odatda ruscha yozishadi o'zbekchaga tushunishmaydi buni buni bilish bundan bilishimiz mumkin o'zbek yozayotgan insonlar o'zbek mutaxassislari emas ya'ni o'zbeklar yozmayapti ya'ni xalq muammosi emas xalq muammosini tushungan insonlar bilan chuv tushirishyapti ya'ni xalqni muammosini noto'g'ri yo'lda ishlatishyapti ya'ni siz siz boya aytdinizku oq oh shapkali hakerlar bor oh qora shapkali hakerlar bor dedingiz oq oh shapkali xekerlar xalqni dardiga yechim yechim deyapman yechim qidirishga harakat qilishsa qora qora shapkali hakerlar o'sha dardni o'zlariga yechim qilishadi ya'ni uh, man boyaga aytaman buni bitta man aytmayman uh, kiber xavfsizlik xodimlari deyapman yoki siz buni butun xalq deb tushunishingiz mumkin hamma joyni xavfsiz tutishlari kerak hamma joyni uh, lekin hakerlar bitta ochiq joyni qidirishadi bitta ochiq joyingizdan o'g'irlab ketishadi va man boyagi telegramdan whatsappdan yozgan insonlarni kuzataman odatda bir kun yozishadi va ozgina shubha uyg'otsangiz ularda ozgina shubha uyg'otsangiz bo'ldi yozishmaydi boshqa qayta yozishmaydi yo blokka tiqishadi yoki bo'lmasa umuman yozishmaydi ertasi kuni telegramga kirib yoki whatsappga kirib qarasam profil rasmi o'zgargan profil rasmida o'zi qanaqadir o'zbekcha ism turadi ya'ni psixologический aldash deb shu narsaga aytiladi uh, telegram ochish qiyin emas bilasiz ya'ni xohlagan inson xohlagan raqamida telegram ochishi mumkin uni virtual olishi mumkin ro'yxatdan o'tmasdan olishi mumkin misol uchun manda doim bitta telegram turadi ya'ni ishlatmayman ko'rsatishim ham mumkin telegram bo'sh hech kimga yozmaganman anonimus nomerga olingan ya'ni uni siz xohlasangiz ham topolmaysiz uni pavel durov xohlasa ham topolmaydi chunki raqam yo'q raqam virtual raqam va raqamni olayotganda ism familiya ip adres va hokazo hech narsa qoldirilmaydi даже siz mail orqali ham ro'yxatdan o'tsangiz mail ham nima deydi anonimus tizimlardan olinadi yoki anonimus holatda ro'yxatdan o'tkaziladi shunaqa holatda olingan raqamni topib bo'ladimi sizga savol topib bo'lmaydi to'g'rimi va shu narsalarni ko'z oldimizga olib keltiradigan bo'lsak ularni qo'lida katta qurol bor va e, bizani yutqizayotgan narsamiz plastik kartalarni qanaqa qilib himoya qilishni e, ogohlikka chaqirmayapmiz va insonlarni aksariyatini bilim darajalari past bo'lgani uchun biza ularga yechim ham bera olmayapmiz yechimlar ham qilish mumkin ya'ni global ya'ni buni nima deydi international anaqa paymentlarni international ya'ni xalqaro o'tkazmalarni kontrol qilolmasligimiz mumkin chunki o'rtada viza mastercardga o'xshagan narsalar bor <laughs> lekin uzcard to'liq o'zimizni tizim to'liq o'zimizga moslashishimiz mumkin va uzcarddan humodan foydalanayotgan <laughs> ularni servisdan foydalanayotgan click payme uzum hokazo shunga o'xshagan platformalar <laughs> shu <laughs> narsalarga yechim qidirishi mumkin lekin odatda biza traditional ya'ni milliy muammolardan kelib chiqib turib yechim qilmaymizda odatda bor yechimlarni copy kopipest qilishga o'rganib qolganmiz ya'ni turkiyada bitta platforma bor kel oish ko tajribasi deymizda вот yevropa tajribasi kel mana shu narsani qilaman afsuski unaqa narsa bo'lishi mumkin emas uh, man uh, ya'ni qaysidir podkastda aytgan edim xalqni dardini tushungan inson xalqni dardiga malham bo'la oladi uh, bu gapni uh, nimasida uh, ya'ni uh, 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 iznida de deydimi bu gapni foundationida juda katta ma'no bor o'shaning uchun xalqni dardiga qarab turib agar manag sizga shu narsani ayta olamanda facebook instagram nima uchun bunaqa tez darajada rivojlandi sababi u birinchi navbatda amerika xalqini muammolariga yechim bera oldi amerika xalqi zerikkan uh, uh, edi misol qo'polroq qilib aytayapman instagram nimasida bahonasida tushuntiryapman amerika xalqi qiynalgan edi zerikkan edi yoki kitoblar olamidan birdaniga virtual olamga o'tishga majbur edi hamma va shu holatda instagram kirib keldi instagram yigirma to'rtga yetdi boshida instagram ochilganida edi yigirma to'rtga yetdi fedbak degan joyi bo'lgan siz fedbakni yozasiz bo'ldi hal qilamiz deb dasturni yangilashgan siz fiebak hozirgacha bor fiedbak berasiz mm -hmm. agar bu fiedbagingiz <coughs> uzr ularga ma'qul kelsa to'g'ridan to'g'ri doğru, dasturda o'zgartirish amalga oshirishadi e'tibor qilyapsizmi instagramni foydalanuvchilari ni xalq deb tushuning ya'ni instagramni xalqi munday olib qarasa instagramni xalqi ularga bergan ya'ni fidbaklarga moslab unga mos dastur chiqarishyapti şey mana sanga mana shu dastur misol uchun o'tgan safar story yuklayotganingda interneting o'chib qolgan edi va storiyng yuklanmadi san ko'p vaqt ketkazding manga fiddbek yozgan eding shunaqa muammoni hal qilinglar deb endi san internetingni o'chirib qo'ysang ham o'sha joyda to'xtab turadi qachon internetingni yoqsang man yana storyni yuklashni boshlayman mana bu yechim shunga o'xshagan yechimlar berish mumkin deb o'ylayman faqat bu oson narsa emas man shunchaki gapirayotganimga e'tibor qilmang bu yillar oladigan mavzu ya'ni bitta mutaxassis man mutaxassis emasman ya'ni man juda kuchli mutaxassis emasman lekin xalqni dardini tushunaman o'shani hisobga oladigan bo'lsak menga o'xshagan mutaxassislar ko'p juda ko'p man endi shaxsan tanimasligim mumkin eshitmagan bo'lishim mumkin lekin ko'pligiga ishonaman va bu mutaxassislar xalqni dardini tushunsa o'zlari shu holatdan o'tgan bo'lsa yon atrofidagi insonlar shu holatdan o'tgan bo'lsa aynan o'sha muammoga yechimni faqat u bera oladi uh, man uh, agar savoldan ozgina chetlashaman lekin mavzu baribir narsaga bog'liq biza misol uchun endi educational centerimizda bir yechim bergan yani, edik ya'ni bir kurs bor mana shu narsani o'rgansang yaxshi bo'ladi degan edik va koreyalik bir dasturchi bizani tanqid qilib chiqdi koreyalik bir dasturchi senior dasturchi bizani tanqid qilib chiqdi va tanqid qilganini asosiy sababi xalqni muammosini tushunmasligi man sizga bu muammoni qanaqaligini tushuntirib beraman biza shu shu narsalarni qo'shganmiz darslik rejasida anaqada sessionlarda shu narsalarni o'rgatamiz deganimizda u nimaga bularni vaqtini o'g'irlayapsan deb bizaga tanqid qildi va man uni bitta gap bilan gaplamad qildim bilasizmi man nima dedim unga bilasizmi bizardi ya'ni bizada endi rivojlanayotgan davlatiz bizani tushunishi kerak bizlar <laughs> rivojlanib bo'lgan davlat emasmiz biza endi rivojlanayotgan <laughs> davlat davlatmiz to'g'rimi biza o'sha endi rivojlanayotgan davlatni yechimlarini qidirishimiz kerak rivojlanib bo'lgan davlatni yechimlarini emas va unga aytdim san dedim shu aynan aynan nimaligini aytmayman baribir bizani kuzatadigan insonlar <laughs> tushunmasligi mumkin aynan shu narsani so'radim undan bilaman dedi oddiy savol dedi qayerda o'rgangansan dedi yettinchi sinfda o'rganganman dedi Vaadadim, hazırdum, va dedim san yettinchi sinfda o'rgangan narsani bizada afsuski hozir universitetga kirayotgan talabalar bilmasligi mumkin va universitetda o'qiyotgan talabalarni ham aksariyati bilmasligi mumkin endi tushundingmi deganimda xadib uzr so'ragan yechim mana bunaqa beriladi u ham u ham yechim bergan mana ma bu narsani o'rganasan mana bunaqa qilasan zo'r bo'lib ketadi deb yechim bergan u o'zini sharoitidan kelib chiqib turib yechim beradi o'zini atrof muhitidan o'zini atrof muhitidan o'zini yon atrofida yashaydigan şey jamiyatdan kelib chiqib turib chunki u shunaqa maslahat bergan ikkita uchta inson zo'r bo'lib ketgan yuzta inson zo'r bo'lib ketgan o'sha şey, o'sha jamiyatda şey chiqqani uchun tak bizada to'g'ri kelmaydi bu narsa traditional problemlarga ya'ni milliy muammolarga yechim deb shu narsani nazarda tutgan hozir suhbatimizni orasida aytib ketdingiz yechim berish kerak biz banklar qanday yechim so, beryapmiz misol uchun markaziy bank ham boshqa tijorat banklari ham Um, aynan aholi bilan so to'g'ridan to'g'ri suhbatlashish uchun moliyaviy savodxonlikni so rivojlantirish uchun e, loyihalar qilgan misol uchun markaziy bankda loyihalari bor e, aloqa bankda o'zimizda loyihalar bor har bir tijorat bankini o'zini loyihalari bor e, maqsad xalqqa shu muammolarni shu tuzoqqa tushmasligini o'rgatish e, oddiygina oddiy sodda tilda yechim berish e, lekin shunga qaramasdan raqamlarni ko'rib turibsiz balki biz yechimni o'zgartirishimiz o'zgartirishimiz kerakdir balki boshqa yechim qidirishimiz kerakdir juda yaxshi ho'p bu yechim foyda bermaydi deyolmayman foyda beradi albatta foyda beradida ma'lum bir qism insonga ya'ni siz uh, butun boshli dumaloqni xayol qilib ko'ring va ma'lum bir qismigagina foyda beradi qolgan insonlar qolib ketishi mumkin uh, bu orada yana ta'kidlayman o'g'irliklar plastik karta orqali virtual olamdagi o'g'irliklar faqat bizada bo'lmaydi butun jahonda bor bizada endi rivojlanyapti bizada bu narsaga immunitet bo'lmagani uchun katta raqamlar bo'lib ketgan endi duch kelyapmizda biz o'sha narsaga immunitet endi shakllanadi ya'ni chunki e, menga o'xshagan yoki mandan ham zo'rroq insonlar chiqadi va shu narsaga yechimlarni ko'paytirishni boshlaydi ya'ni aynan tashkilotlar tomonidan emas shaxsiyat tomonidan ham yechim berishga harakat qiladi mani o'ylashim bo'yicha bu narsalarga qo'shimcha narsalar qilish mumkin ya'ni aynan bitta loyihaga faqatgina insonlarni borib turib to'g'ridan to'g'ri doğru, e, muloqot orqali yechimga emasda misol uchun filmlar ishlashimiz mumkin bu narsaga byudjetimiz yetadi bemalol yetadi ikkita uchta film ishlashimiz mumkin va bitta insonni qila olishi mumkin bo'lgan ya'ni hech kim majburlamasa ham qilishi mumkin bo'lgan eng muhim narsalardan bittasi film ko'rish film ko'rishi mumkin tv shoularni ichida qo'shishimiz mumkin bu meni fikrim shaxsiy fikrim ya'ni albatta mutaxassislar bilan o'tirib suhbatlashish kerak va yana bitta narsa mana qarang boya sizga yechm dedimu ya'ni milliy yechim dedimi qarang milliy yechim qanaqa beriladi bu mani shaxsiy fikrlashim bu ya'ni bu podkastimizda aytadigan narsa faqat mani shaxsiy fikrlarim agar kimdadir tanqidiy fikrlar bo'lsa sizga emas mani shaxsiyatimga bildirishlari mumkin agar kommentariyalarda ham endi qarang vijdonan aytishimiz mumkin to'g'rimi vijdonan aytishimiz mumkin biza mustaqillikka erishganimizdan keyin biza mustaqillikka erishganimizdan keyinikki minginchi yillardan keyin va ikki ming o'ninchi yillardan keyin deyishim mumkin internet olamiga kirishni boshladik ya'ni albatta bor edi ikki ming o'ninchi yilda ham bor edi internet sim karta orqali ishlatardik wi fi yo'q edi bizani uyimizda qurilma bo'lardi psp degan u wi fi qurilmasiga bog'lansagina ishlaydi sim karta orqali ishlamaydi va man wi fi qidirib turib bizani televisihka borku televiskaga kelganman bitta shu yoqda wifi bo'lgan butun o'zbekistonda bitta osha yoqda viyfay bo'lgan man bitta o'yinni yuklab olish uchun o'sha viloyatdan chiqib kelganman bu yoqda va o'tirib o'sha yerda nimadir ichish evaziga wifi bog'lanib turib download qilganman ya'ni yuklaganman uni borligini siz qayerdan bilgansiz shu paytda o'sha aynan o'sha yoqda wifi borligini o'zbekistonda bitta joyda amerikalik bir og'aynim bor ismi hayotbek u endi endi amerikalik deganim uchun uni otasi shvetsariyada ishlaydi shvetsariyada uni shaxsiy biznesi bor va amerikalik amerikaliklar ishlatayotgan har qanaqa qurilma ularni qo'lida birinchi bo'lardi ya'ni man undan keyin olardik biza endbizda kelardi bizada ham chetda va man undan borib disk olardim disk olib o'yin o'ynardim oxiri jonga tegdi to'xta internetga kirib ko'riyg dedim internet o'zi qanaqa ishlar ekan bunda va qidirib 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 juda ko'p usullarni qilib ko'rganman misol uchun usb portlari orqali sim karta ulab ko'rganman boyagi simlik internetni internetni ulashga harakat qilganman oxiri so'ragan odamim qolmagan oxiri shu boladan so'raganman va u bola toshkentda yashagan bo'lishi kerak katta ehtimol bilan chunki shunaqa oylakdi shu bankka borsang s shu yoqda şey shu yoqda internet bor degan shunaqa if o'sha paytda wi fi, -fi nimaligini bilmaganman mi? misol uchun endi qarang yani yani da yani man yechimni qayoqdan topdim man yechimni shuncha odam turganda bitta insondan topdimda va u insonni ham chet el bilan aloqasi zo'r bo'lgani uchun o'zi hozir amerikada dadasi shvetsariyada bo'lgani uchungina man yechim topa oldimda endi qarang sizga boyagi milliy yechimni beraman chunki hamma ham bizada bilmaydiyu aynan o'sha yoqda şey fi borligini to'g'rimi endi qarang bitta inson e, yoshi yaş katta yoshi ulug' demayman yoshi katta ya'ni o'ttiz besh yoshdan katta inson deyapman o'ttiz besh deyapman qirq ham demayapman o'ttiz besh yoshdan katta inson klikdan o'zi registratsiya qiladi deb o'ylaysizmi hozir ha u paytda bimadim hozir ham hay emasda siz bilishingiz bo'yicha ishoning hozir biza texnologik joydamiz biza hozir osmonopar binoda o'tiribmizda eng yaxshi sharoitlarda o'tiribmiz lekin viloyatlarda internet yaxshi bo'lmagan joylarda afsuski hozir ham bilishmaydi ya'ni misol <laughs> uchun aynan mani qishloqchamda aynan mani shaharchamda misol um, uchun servisda ishlaydigan akalar bor yoki biznesmen akalar bor o'ttiz besh qirq yoshdagi insonlar ma'lumotlari yo'q klik klikdan o'zlari ro'yxatdan o'ta olishmaydi telefonga sms keladi oddiy bitta sms yozasiz bo'ldi uh, endi muammoni tushuntirdim o'ttiz besh yoshli deyapman endi ellik yoshli insonlarga kelaylik chunki kartalarda o'g'irlik bo'layotganlarni man o'ylayman ellik foizdan kam bo'lmagan statistika bo'lsa man ko'rardim ellik foizdan kam bo'lmagan insonlar yoshi ulug' insonlar yoshi katta insonlar ya'ni yoshi katta insonlar yoki bilimsiz insonlar va endi sizga savol yoshi katta insonlar kimdan so'raydi man mana shu narsani qilib farzanddan yok yoki farzandidan yoki nabirasidan so'raydi to'g'rimi endi agar bizla maktablarda shu narsani o'rgatishni boshlasak maktablarda shu narsani o'rgatishni boshlasak ishoning biza deyarli yechimga yaqinlashgan bo'lamiz chunki bizada cyber nation yetishishni boshlaydi man boyagi cyber nation degan atamani ko'p ishlatyapman chunki bizani o'zimizni ham aynan bizani uh, o'zimizni o'quv markazida ham cyber nation degan bir qism bor nomini bekorga tanlamaganman cyber nation kiber millat degan endi xohlaysizmi yo'qmi mana biz rivojlanyapmiz har bitta narsa telefonimizga kirib ketyapti to'g'rimi qachondir keyin u ko'zoynaklarimizga kirib ketadi uh, qachondir keyin u mana bitta turadigan qurilmalarimizga o'tib ketadi qachondir keyin ter ostimizga kirib ketadi ketdi endi shu bilan biza virtual olamga bog'landik biza virtual olam qaram qaramligiga o'tdik qaramlig e, ham bo'lmaydi bu narsani rivojlanishi yangi kalitini ushladik qachondir insonlar kitoblarni kopiy qilib turib kitoblarni ko'paytirib turib ilmni ko'proq e, e, bir biriga ulashib turib e, yulduzlarni kuzatib yoki uchadigan qurilmalarni yaratishni boshlagan bo'lsa revolyutsiya bo'lgan bo'lsa hozir biza aynan hozirgi avlod revolyutsiya davrini yashayapmiz siz misol uchun o'ylab ko'ring a mashina yaratilganida misol uchun mashina yaratildi va bizani davrimizda yaratildi hozirgi tengqurbiza hozirgi davrimizda yaratildi endi sizga savol sizni dadingiz mashina mingan bo'larmidi yoki ot minib yurarmidi tabiiyki otina albatta ot minib yurardi chunki bizani traditional muammo bu ya'ni misol uchun ya'ni man o'zim bilaman uh, misol uchun mandan yoshi katta menga juda yaqin bo'lgan inson bor telefon olib berganmiz lekin telefon ishlatmaydi o'n ikki nol ikki deymizu xalq tilida nokia oddiy eski nokiani ishlatadi shundoq telefon keladi ko'taradi telefon qo'yadi telefon keladi ko'taradi bo'ldi shu bori shu endi uh, o'ylab ko'ring sizni farzandlaringiz bunga o'tishga majburlayapti ikkitagina narsani o'rgatadi telefon qilishni o'rgatadi keyin klikdan bo'lsa pul o'tkazishni o'rgatadi siz internetni yoqishni o'rgatadi bo'ldi endi qurilma sizni qo'lingizga o'tdi endi bu qurilmadan foydalanish mumkinmi endi siz savol berib ko'ring o'shaning uchun man o'ylayman bitta inson bitta yoshi katta inson oilada o'tirganida misol uchun ota ona buvi yoki farzandlar bilan o'tirganida wi fi ishlamay qolganida birinchi anaqa tayoq boshiga sinadigan inson kenja inson bo'ladi eng kichig дa albatta misol uchun bizada motor buzilib qolardi tepaga suv chiqarishimiz kerak bo'lganda bu motor buzilib qolganda misol uchun dadam katta akamga aytardi katta akam kichkinakamga atardi kichkina akam manga aytardi mankichkina akamga uzatib yuborardim kenja inson qiladi odatda va xuddi shu muammo bizani traditional muammo to'g'rimi demak agar milliy muammolardan kelib chiqadigan bo'lsak nima maktablarda shu narsani qo'shishimiz mumkin qisman qo'shishimiz mumkin va hozir biza it olamida şey yashayapmiz information technology olamida şey yashayapmiz oldin tushunardim man o'qigan vaqtni tushunardim man o'qigan vaqtda mana sizga aytganimdek internet bo'lmagan nokia ishlatganmiz va hokazo internet bu darajada bo'lmagan bizani hozir chekka qishloqlarda ham ishlatiladimi yani ishlatilmaydimi kompyuterlar yetib borgan internetlar ulatilgan ularni olib tashlasak ham mayli qaysidir maktablarda bo'lmasligi mumkin olib tashlasak ham hammani qo'lida bor olinchi sinf o oltinchi sinf bolani qo'lida bor endi o'qituvchilarni qo'lida yuz foiz bo'ladi va biza shu narsaga immunitet hosil qilish uchun o'qituvchilarni yoppasiga tayyorlashimiz mumkin man bu, bu narsaga ishonaman faqat bu narsani o'zim qilaolmayotganimn sababi ikkitagina ikkita e, bloklaydigan yo'l bor birinchisi mani tajribam yetmasligi mumkin menga ishonadigan odam kerak ikkinchisi boyagidek byudjet masalasi byudjetda bilasiz hamma loyihalar keladi byudjetga ke, taqalgan vaqtda sinadi loyihalarni ko'pi o'shani hisobga oladigan bo'lsak va yana bitta omil bor e, nima deydi og'rimagan boshim og'ritib nima qilaman degan qoidalar ham bor ya'ni inson uchun chiqarib olgan shu uh, narsalarni uh, ham inobatga oladigan bo'lsak agar uh, man ishonaman yuz foiz agar bu narsalarni nima deydi uh, imkoniyatini qilib bera oladigan insonlar agar bu narsani yo'lga qo'ysa man ishonaman darrov olomasligimiz mumkin ikki yil minimum misol uchun hozirni o'zida yettinchi sinf bolalarini o'qishni boshlasak o'n birinchi sinf bo'lguncha nechchi yil bo'ladi to'rt besh yil bo'ladi o'ninchi sinf bolalarni ustida ishlashni boshlasak o'n va o'n bir ikki yil ikki yil ichida hech bo'lmasa tushunishni boshlaydi qarang sizga savol beramanda man kiber millat dedim to'g'rimi kiber millat deb nimani nazarda tutdim nima deb de o'ylaysiz kiber millat sizni fikringizcha qanaqa bo'lishi mumkin chunki kiber xavfsizlikda tushunadigan inson bor va kiber xavfsizlikdan tushunmaydigan inson bor o'shaning uchun ham aynan sizdan so'radim shunchaki fikringizni fikri aytishingizni o'zi yetadi ya'ni kiber millat endi sizni hozir -hmm. uh, -hmm. uh, gapingizdan kelib chiqadigan -hmm. bo'lsam uh, hammasi hech bo'lmasa texnologiyani tushunadigan millatga nazarda xuddi shunaqa xuddi shunaqa kibr millat shu va endi e, siz noldan qarasangiz ham davlat ahamiyatidagi narsa bo'lsin shaxs ahamiyatidagi narsa bo'lsin jamiyat ahamiyatidagi narsa bo'lsin noldan to oxirigacha hammasi virtual olamga bog'lanib qoldi yuz foizga qarab ketyapmiz va yuz foizga qarab ketyapmizda e, lekin foundationda hech narsa yo'q insonlarda hech narsa yo'q asos yo'q asos, asos bo'sh agar bizani endi o'ylab ko'ringa qarang bizada kibr millat bo'lganida siz mani tanimas edingiz chunki mani raqobatdoshlarim ko'p bo'lari hozir manda raqobatdosh yo'q bor albatta bor juda tajribali man o'zim eshitgan insonlar juda yam ko'p lekin man ko'rmaganman shaxsan man tanimayman misol uchun va man aytmoqchi bo'lgan narsam shunchaki shu man boyagidek man zo'rman demoqchi emasman man aytmoqchi bo'lgan narsa agar biza kibir millatni o'sha paytda qilganimizda hozir man yordam so'ray oladigan insonlar bo'lardi ya'ni mani shunaqa loyiham bor san shu viloyatga borib turib test uchun qila olasanmi chunki men yoqdan turib nimadir qilishim kerak desam mani dildan va boyagidey fandan ya'ni fan deb boyagi mutaxassislikni aytyapman tushunadigan insonlar kerak jamoa kerak bizada jamoa yig'ishni imkoniyati endi mana o'shani uchun jamoa yig'yapmiz jamoa shakllantirishga harakat qilyapmiz maktab qilishga harakat qilyapmiz endi unaqa jamoalarimiz bo'lishi mumkin lekin shunda ham ko'p narsa va ko'p vaqt yutqizish evaziga mani mani bir bitta yechimim shu albatta boshqacha yechimlar ham ko'p juda judayam ko'p misol uchun sizga yana bitta yechim aytishim mumkin bu bizani qo'limizdan kelmasligi mumkin lekin baribir aytaman misol uchun e, mi degan telefonlar bor bilasizmi <laughs> xiaomi xiaomi mi yoki xitoydan chiqayotgan har qanaqa telefon telefonda dastur o'rnatayotgan vaqtingizda reklama chiqaradi reklama chiqadi telefonda dastur o'rnatayotganingizda play marketda o'rnatayotganingizda qaysidir o'yinni reklamasi chiqib keladi xiaomi orqali qilinayotgan o'yinni reklamasi kelib chiqadi yoki oddiygina mayli iami ishlatishimiz shart emas play marketni o'zida o'yin o'ynayotganingizda yoki qanaqadir bilmayman platformani tiklayotganingizda bizani insonlarni hozir bilasiz faqat tik tok va instagramda ko'p o'tiradi va buzilayotganlarni ham aksariyati instagram yoki telegram orqali buzilgan insonlar ya'ni social mediada aktiv ular to'g'rimi o'shani hisobga oladigan bo'lsak ommaviy um, tadbirlar ommaviy um, week bo'ladiyu haftalik misol uchun hakaton uh, ha deyilarmidi de, yugurish bo'ladi misol <sharp> uchun yugurishda misol uchun butun uh, xalq ogohlantiriladi va insonlar o'sha hakatonga qatnashishadi va birinchilikni ikkinchilikni uchinchilikni olgan insonlar rag'batlantiradi yoki xuddi shunga o'xshagan sog'lomlashtirish uchun biza uh, nima qilgandik loyiha qilgandik ya'ni o'zbekiston uh, bo'lib turib misol uchun nechadir qadam yurgan insonga biza misol uchun hisob raqamiga pul o'tkazib berayotgan edik juda ko'p inson hayotini o'zgartirgan bo'lishi mumkin shu loyiha lekin bizada ya'ni hamma narsa boyagidey milliy muammolardan kelib chiqib turib qilinmagani uchun hozir u loyiha botdi adashmasam yana ham bilmayman ya'ni man eshitmayotgan loyiha botdi deb hisoblayman chunki u ommaviy tarzda ishlatilmayapti ya'ni uni botishiga nima sababchi bo'ldi insonlar uni boyagidey narsalar yasab olishdi işte, telefonni qo'yib qo'yadi aylantirib o'tiradi yurganday bo'ladi yanayam hm. oson yo'lni yani. qidirishni boshlaganda o'sha paytda ham albatta ko'ryapsizmi milliy muammolardan kelib chiqqanimizda insonlarni shunaqa qilishini oldindan bilishimiz mumkin bo'lmasligi ehtimoldan yiroq emas lekin o'sha narsa qilinyaptimi unga yechim bor unga yechim qilsa bo'ladi shu milliy muammolardan kelib chiqib turib yechim qilsa bo'ladi va loyihalar shunaqa ketma ketlikda boshlanadi xuddi man sizga aytdimku instagram feb ochiq bo'lgani uchun instagram bo'ldi instagram besh yuz ming dollar olgan investitsiyasini uch ming dollarni ham ishlatmagan shu fidbeklarni soyasida faqat fidbek kelgan fidbekni ustida ishlagan fidbek kelgan feebekni ustida ishlagan va hozir instagramni yaratgan insonlar milliarder va instagram butun boshli dunyoda e, nima deydi o'zini jamiyatini shakllantira olgan platformalardan bittasi top uchtadagi platforma shunaqa oxirgi ikki uh, bir yildagi yi top platforma tiktok edi shunaqa chunki pandemiya paytida albatta rivojlanib rivojlano'pchlik ko'pchilikni qamrab olgan shunaqa keyingi yo'llarda keyingi o'rinlarda instagram turgan turganedi ho'p endi banklardagi xavfsizlik qay darajada sizningcha agar sinab ko'rgan mm -hmm. bo'lsangiz yoki duch kelgan bo'lsangiz mm -hmm. ho'p e, banklardagi xavfsizlik deganingizda man sayoz o'tib ketishga harakat qilaman chunki boshida ham gaplashdigimiz bankomatlar muammosi bor bankomatlar ham bankka bog'liq bo'lgani uchun bu ham banklardagi xavfsizlikka kiradi to'g'rimi e, albatta bankomatlarni xavfsizligi yomon deyaolmayman chunki ularda kamera o'rnatilgan yani. kredit kartasini boyagi o'rnatganingizdan keyin kamera albatta sizni rasmingizni oladi yoki doimiy tarzda qanchadir vaqtdan keyin o'chib ketadigan yani, bo'lib turib sizni video rekord qiladi ya'ni videolaringiz olib qoladi ya'ni qaysidir muammo bo'lgan bo'lsa sizni aynan o'shandan topib olish uchun bu tizim aynan qanaqa ishlashi haqida ma'lumotim yo'q man mutaxassis sifatida nimadir deyishim mumkin lekin aytayotgan gaplarim sayoz bo'lishi mumkin chunki man hozirgacha hech qaysi bank mani taklif qilmagan kel bizlani xavfsizligini sinab ber deb misol uchun hozir aynan bankni nomini aytmayman lekin bitta bank shu narsani ustida ishlayapti ya'ni manga ruxsat berishni ustida ishlayapti yani aynan bankni xavfsizlik tizimlarini tekshirishimni ustida ozgina ishlashim uchun ham sharoit qilib berishi nima deydi imkoniyatini qilib bermoqchi u ham qilib beradimi qilib bermaydimi bilmayman lekin hozirgi imkoniyatimdan hozirgi bilgan narsalarimdan kelib chiqib aytadigan bo'lsam muammo bankomatlardan boshlanadi va muammo faqatgina bankomatlarda emas amerika amerikaliklar ham xuddi shu bankomatdan foydalanadi ularda buzilish ehtimoli ham bor ularda ham ko'p inson buziladi lekin statistikalarga qaraydigan bo'lsak bizarda kamroq miqdor ko'proq bo'lishi mumkin chunki ular dollarda hisoblaydi lekin biza agar statistikaga oladigan bo'lsak bizada yuqoriroq bo'lishi mumkin sababi boyagi narsaga taqaladi yana bankomatlardagi muammo insonlarni bilimsizligida bil bilimsizligiga borib taqaladi chunki hech kimni xayoliga kelmaydi man misol uchun oddiy narsadek ko'rsatgandim bu narsani bitta qurilma bor borib bankomat og'ziga qo'yasiz pin paga bitta kamera qo'yasiz yoki uzoqdan qarab turasiz qo'ymasangiz ham uzoqdan qarab turishi mumkin to'g'rimi mu? endi kartani tiqqandan keyin kartani ma'lumotini masofadan turib unga o'tkazadi ya'ni siz borib kelib uni olishingiz ham shart emas mayli u yoqolib ketsin kartani ma'lumotini gcm skimer deyiladi bu narsaga inglizchida qidirib ko'rmoqchi bo'lganlarga to'g'ridan to'g'ri doğru ma'lumot karta orqali kompyuterga boradi kompyuterda bitta qurilma bor ya'ni siz agar bankda ishlaydigan bo'lsangiz siz bilasiz man misol uchun kelib karta so'rasam bitta apparat turadi da darrov kartani chiqarib beradi to'g'rimi mm xuddi -hmm. shunga o'xshagan qurilma uni ham qo'lida bor sal kichkinroq kомпактнiysi karta tayyor shunchaki ichidagi ma'lumotlarni bunga o'tkazib beradi bitta narsa qoldi pin Pinkot, pin kodni bilish uzoqdan qarab turib pin kodni bilib oladi pin kodni bilish unaqa ham qiyin emas bizani sharoitda nima uchun bilasizmi chunki u insonni orqasidan yursam shundoq ham qaysidir do'konga kiradi va do'konchi so'raydi uni pin kodini juda noto'g'ri narsa ya'ni man e, misol uchun hamkor bank bilan ishlagandim katta ehtimol bilan e, ularda ko'p ruslar bor katta ehtimol bilan rossiyadan e, kelgan insonlarni fitbeklarini eshitgan edim man do'konga kirdim dedi misol uchun boyagi korzinkaga kirdim yoki qaysidir do'konga kirdim va qarayapman man ochеreddaman оhеред de yani dedim ruschasi navbatdaman de va hamma inson kartasini beryapti va orqasidan kodini baland qilib aytyapti yonidagi insonlar ham e'tibor qilmayapti dedi e'tibor qilyapsizmi shu narsasiga shu narsasiga e'tibor qilishini o'zini zamirida nima yotibdi deb o'ylaysiz va hammamiz unga qarab uningdek o'ylay olganimizda hozir bunaqa muammo bo'lmas bu edi va e, afsuski insonlar bu narsani bu narsalarni xorijiy filmlardan ko'rib xorijiy filmlarni ichida fantastika narsalarn yani ham qo'shib yuborishadi afsuski o'sha narsalarni fantastik kino deb o'ylaydi ya'ni qilib bo'lmaydi bu narsani deb o'ylaydi man misol uchun hozirgacha hayron qoldim man bu sohani yoritmasdan oldin bu soha juda yam oddiy soha va hamma oddiy qabul qiladi deb boshlaganman video videoroliklarni qilishida misol uchun unda keyin bilsam juda ko'p inson ekan bilmaydigan yani. mani o'zimni operatorlarim video olayotganda yoqa ushlashadi ular iytini ichidagi insonlar bittasi montajyor bittasi syomkachi bittasi dizayner tushunyapsizi dasturchilar ham bor uni ichida e, yoqo ushlashadi oddiy narsa oddiy bitta qurilma sotib olasiz yoki o'zingiz yasaysiz shu orqali shu narsani qilsa bo'ladi va bu juda oddiy narsa mani e, ko'zimda ham qo'pol qilib aytaman hakerlikni tushungan insonga ham kiber xavfsizlikni tushungan insonga ham juda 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 qulay narsa juda oson narsa lekin juda ko'p insonni e'tiborini tort oldik e'tibor qilgan bo'lsangiz va ular odatda bu narsalarni na kommentariyalarni ham o'qiyman juda ham fantastika bo'lib ketibdi unaqa bo'lib ketibdi deb yozishadi man erinmay endi oxirgi bir oyda e'tibor qilmay qoldim erinmay bitta bitta yozib chiqaman iltimos mayli mani yomon ko'rsangiz ham shu narsaga e'tiborli bo'ling qachondir tushishingiz mumkin deyman chunki mani dmim mani telegram botim muammolar bilan to'lib ketgan ya'ni hozir ham telegram botimni ochishim mumkin manga ya'ni rahmat zo'r ish qilyapsiz deb yozadigan insonlar oyida bir <laughs> marta yoki <laughs> ikki marta xursand bo'laman qolgan hamma faqat muammosi bilan yozadi <laughs> faqat muammo bilan yozadi <laughs> ba'zi birlarinikiga maslahat beraman ba'zi birlarinikiga balki yechim qidirishga harakat qilaman lekin aksariyati deyapman ya'ni aksariyati deganim ellik foizdan yuqori insonlar уже kuyib bo'lgan harakat qilishan keyin yozishadi a kuyib bo'lgandan keyin yozishadi va endi eng muhimi bilasizmi mana buni oldin ham aytganedim o'zim ko'p e'tibor qilmagandim kuygan inson gapirmaydi kuygan inson gapirmaydi xuddi yosh bolaga o'xshaymizda misol uchun ota onasi shu narsaga tegma qo'ling kuyadi dedi lekin man borib baribir borib qiziqib tegdim qo'lim kuydi man ota onamni oldiga borib aytishdan uyalaman yoki qo'rqaman shunaqa vaziyat o'shaning uchun juda ko'p tushgan insonlar aynan chiqib turib mana shunaqa mana shunaqa muammo yuzasidan man shunaqa darajaga tushib qoldim demagani uchun ham yon atrofidagilarga demagani uchun ham bizani uni ham yon atrofidagi insonlar tayyor baliq gapirsak juda juda gap ko'p va doim aytaman bularni ichida hakerlarni cho'ntagini ya'ni 'n cho'ntagini to'ldiradigan eng katta yo'li shantaj shantaj orqali qilishadi va buni ham afsuski virtual usulda qilayotgani uchun shantajni nomi hakerlik bilan o'zgarib ketadi endi e'tibor qilinga man sizga shantaj deganimda ya'ni o'zbekchada shantaj deyapman bu narsani professional tilda ham katta ehtimol bilan shantaj deyiladi ya'ni bitta insondan nimadir undirish evaziga uni qo'rqitish yoki bilmayman qanaqadir vaziyatga tushishidan foydalanib undan manfaati yo'lida noto'g'ri foydalanishga man shantaj deyapman va man kkezimda ko'p ko'rganman hech qaysi birini ochiqlamayman boshidan oxirigacha lekin ko'p ko'rganman u man, man ba'zi birlariga yechim berganman juda o'zimga yaqin olganlarimga yechim berganman va ular qutulib ketgan haligacha rahmat aytishadi menga uh, lekin ba'zi birlariga berolmayman chunki o'zini aybi uh, shanтаj jud juda ko'p usul bor va aynan bizada hozir bu man ishonaman kartalaridan ham ko'ra ko'proq muammo shunda man ishonaman agar kartalarda uch yuz milliard yo'qolayotgan bo'lsa bu sulda kamida besh yuz milliard yo'qolyapti va siz shu shu shantaj orqali man aldandim deb turib borib birovga dardingizni ayta olmaysiz chunki dardingizni aytsangiz baribir ovoza bo'ladi eshitadi qaysidir inson o'shaning uchun uh, muammoni boshqa ko'zlar bilan ham qaraydigan mutaxassislar bizaga kerak ya'ni siz faqat kartalar uh, qismida ko'ryapsiz lekin boshqa tomondan ham qaraydigan insonlar kerak ya'ni keyingi savolim aynan shunga bog'liq birgina plastik kartalardan o'g'irlayotgan pullar emas hattoki insonlarni shaxsiy ma'lumotlaridan foydalanib ularni nomiga kredit rasmiylashtirish <laughs> onlayn mikroqarzlar rasmiylashtirib ketganlarham juda ko'p bunaqa holatlarii juda mm -hmm. ko'p keyingi savolim aynan shunday mm -hmm. edi mm -hmm. hakerlar shaxsiy ma'lumotlarni chetlab o'tish mumkinmi chetlab ol chetlab o'tishi mumkinmi deganingiz ya'ni undan foydalanmasdan turib ham hakerlik qilish mumkinmi demoqchimisiz ya'ni nima deydi shaxsiy ma'lumot deganda faqatgina pasport ma'lumotlari nazarda tutmang shaxsiy ma'lumot deganda men nima uni psixologiyasi deylik misol uchun menga kelayotgan oddiygina tasdiqlash kodi ya'ni o'zimdan boshqa hech kim bilishi mumkin bo'lmagan tasdiqlash kodini chetlab o'tish mumkinmi ho'p bu narsaga man ham ha ham yo'q deb ayta olaman chunki man kecha microsoftda microsoftni mvpsi bo'lgan bir inson bilan gaplashdim ya'ni juda tajribali dasturchi yani, oddiy da tajribali dasturchi emas juda tajribali dasturchi bilan tanishdim va u inson tojikistonlik va mani endi yaqin insonimni yaqin og'aynisi bo'lgani uchun man ham u bilan yaqin og'aynidek bo'lib qoldimda u keyin muammolarni aytishni boshladi misol uchun tojikistonda to'liq telegram buzib kirilayotgan ekan to'liq buzib kirilayotgan ekan man hayron qoldim bo'lishi mumkin emas dedim to'g'ridan to'g'ri ya'ni aylanib o'tib fishing orqali emas to'g'ridan to'g'ri buzib kirish amalga oshirilyapti va men buni yechimini topishim mumkin va bitta ikkita keyslar ham berdim xursand bo'ldim eshitib chindan ham man ham shunaqa deb o'ylagan edim shu şu, muammo shundan bo'lishi mumkin yoki muammo shunda aniq deb ayt oldik misol uchun hamma nimada jamiyatda har xil muammolar borda va bizada ham muammolar bo'ladi ketma ketlikda unga yechim topgunimizcha endi sizga sizni savolingizga javob shaxsiy ma'lumotlar unga kelgan bitta kod dan aylanib o'tish mumkinmi ham ha ham, ham yo'q bu juda chuqur savol hozir aylanib o'tish mumkinmi desam sal qo'polroq qilib aytaman endi tushunmagan insonlar chiqadi qani manikini buzib ber qani manikini buzib ber chunki kommentariyalar shunaqa narsalar bilan to'ladi afsuski tushunmaydi insonlar misol uchun oldinda o'tirsa man unga tushuntiraman yarim soatda mendan uzr so'rab chiqib ketadi shu aytgan gaplar uchunda lekin baribir aytishim kerak bu narsani ham buzsa bo'ladi chetlab o'tsa bo'ladi ham chetlab o'tib bo'lmaydi ham chetlab o'tish oson ham qiyin har xil kayslar bor ya'ni man o'tir misol uchun chin ko'ngildan harakat qilsam balki shatib o'tishim mumkin lekin bu narsani bilmayman man ya'ni bitta bola haqida eshitgan bo'lishingiz kerak teslani hech kim buzaolmayotgan vaziyatda chiqib teslani buzib berdi va teslani ichida alohida ilon maskni modi bor ekan ya'ni siz u modni qo'shsangiz tesla ikki yuz yetmish kilometr soatda yura olsa uch yuz kilometr soatgacha yura oladi misol uchun shunga o'xshagan anaqa buni ruschada inglizchada fecher deymiz shunga yani o'xshagan xususiyatlarni aniqladi oddiy bitta bola oddiy bitta haker shuni hisobga oladigan bo'lsak imkonsiz narsani o'zi yo'q ayniqsa virtual olamda virtual olamda imkonsiz narsani o'zi yo'q chunki hozirgi texnologiyamiz bilan biza ko'p narsa qilishimiz mumkin e, videoni ko'rayotgan insonlardan iltimos qilardim muammoga o'zingizni e, ko'zingiz bilan emas muammoga ikkita uchta joydan ma'lumot yig'ib kiber xavfsizlik darajasi boshqa jamiyatlarda qanaqa top yigirmata davlatda kiber jamiyatlar qanaqa shakllangan bir kun vaqtini ketqizsin shu narsalarni bir ko'rib chiqsin undan keyin bizani podkast va man aytayotgan narsalarni ko'rishsa his qilishadi bunga javobim технический kirmayman bu ishga ham ha ham yo'q agar ozgina qidirishsa siz berayotgan savol amerikada bundan yoki besh yil oldin yoki olti yil oldin qaysidir menga o'xshagan mutaxassisga berilgan va ular yechim qidirib topib bo'lishdi bizada u muammo endi chiqib kelyapti yechim ham endi beriladi keling endi suhbatimiz boshida uh gaplashib -huh. o'tgan aynan hozirgi bizni jamiyatimizdagi asosiy muammo bo'lgan yani mana shu plastik kartalar bilan bog'liq muammo xorijiy mamlakatlarda uh -huh. avvaldan immunitet shakllanib uh -huh. bu o'tgan dedingiz albatta endi shu xorij mamlakatlardagi mm -hmm. tajribalardan bir gaplashsak Xo'p, <gob>, qaysi mamlakatlarda ko'rgansiz mm -hmm. u mamlakatlar qanday bo'lgan qanaqa chora tadbirlar ko'rilgan juda yaxshi mm -hmm. Xo'p, <gob>, uh, birinchi navbatda birinchi navbatda men amerika tajribasidan bilaman chunki men shu haqida bitta dokumentariy o'qigandim ya'ni bitta uh, hujjatli film ko'rib chiqqan dim o'qigandim uzr uh, birinchi navbatda militsiya xodimlari ya'ni pol polislar uh, militsiya xodimlariga shu narsalar bo'lishi mumkin nazorat qilganinglarda shu narsalarga e'tibor qilinglar deb aytishgan undan keyin xalqni immunitetini shakllantirishga harakat qilishgan va shu narsani aytishim mumkin sizga bizada man sizga man sizlarga ko'rsatgan muammo borku ing deyiladi bu ya'ni kartani klon qilib olib kartadan pullarni yechib olish bankomat orqali bu bankomat orqali muammo bundan o'n yillab oldin amerikada bo'lgan faqat amerikada emas yevropada ham bo'lgan chunki odatda baygi xakerlarni juda ko'pi amerikada har xil shtat bor har xil qulaylik bor misol uchun ba'zi bir shtatlarda balki kiber jinoyatlar jinoyat cünayet sifatida ko'rilmaydi ya'niki unga chora qo'llanilmasligi mumkin shu narsalardan foydalanib bemalol shu narsalarni qila olishadi va shuni hisobiga ularda rivojlanish bor va shuni hisobiga ular immunitetni shakllantirishni filmlardan boshlashadi deb o'ylayman chunki ya'ni misol uchun ular amerikada yashlashyapti amerikani gollivud gollivudda chiqargan filmlar orqali manda qiziqish uyg'ongan fokus degan bir kino bor man buni videoda ham aytib ko'rsatib ketgandim fokusni ko'rganimda o'sha paytda bu narsa haqida tushuncham bo'lmagan ikki ming o'n yettinchi yil film yoki ikki ming o'n beshinchi yil film bo'lishi kerak katta ehtimol bilan o'sha paytda e'tibor qilmaganman undan keyin qayta ko'rganimda bu nima qildi deb e'tibor qilganman keyin qidirganman keyin muammoni ko'rganman va shu filmda aytib tushuntirib beradi film qiziq film hamma ko'radigan film manimcha amerika xalqini ham deyarli yarmidan ko'p ko'rgan film o'g'irlar haqida film lekin xalqni ogohlantirib ketishyapti mana o'g'irlarni ko'rsatyapman qanaqa ishlashini qara o'g'irlar mana shunaqa ishlaydi shunaqa qilgan vaziyatingda shundoq o'g'irlab ketishi mumkin sezmay qolishing mumkin karta chiqib ketayotgan ketayotganingda san pulingni yechib ketding yoki yuz dollar olib ketding lekin sani qolgan uch ming dollar kartangdagi uch ming dollar bo'ldi yechildi deb buni chiroyli qilib ko'rsatishgan mani o'ylashim bo'yicha bu mutaxassis emasman bu borada aniq aytaolmayman lekin ularni tajribasidan kelib chiqadigan bo'lsak birinchi qiladigan ishi immunitetni xalqqa singdirish chunki biza ham nima qilamiz virus chiqqanida yoki qanaqadir kasallik chiqqanida maktabda emlash amalga oshiramiz yoki insonlarni emlashga o'tkazamiz yoki insonlarga emlaning deb tavsiya qilamiz to'g'rimi bu ham shunaqa emlanish va emlanish bor emlanish bor qaysidir insonga ukol olish qiyin bo'lmasligi mumkin lekin qaysidir insonga ikki betgina varog'ini qiyin, o'qish qiyinlik qilishi mumkin e, bizani agar muammolardan e, kelib chiqadigan bo'lsak katta ehtimol bilan e, yechim e, moviylarda bo'lishi mumkin ya'ni filmlarda bo'lishi mumkin ularda ula shunaqa narsa bo'lishi mumkin endi boyagi narsani aytishim mumkin sizga ya'ni biza boyagi shaxsiy ma'lumotlarni chetlab o'tish mumkinmi dedingiz ya'ni otp deyiladi one time timep deyiladi ya'ni sizi pul o'tkazmoqchi bo'lsangiz sizga kod keladi va siz bu kodni kiritmaguningizcha siz pul o'tkazolmaysiz va aynan shunaqa shu aytdimi sizga ha buzsa bo'ladi yoki yo'q buzib bo'lmaydi dedimu ha buzsa bo'ladi deganim amerikada ham deyarli yangi ular ham katta kompaniyalar shu payment tizimlarini yaratgan kompaniyalar va hokazo bu narsani ustida aktiv ishlashyapti lekin baribir baribir muammoga yechim topdingizmi uni orqasidan yana muammoga tayyor turishingiz kerak chunki biza hozir ulardan qolgan narsalar ustida ishlayotgan bo'lsak ularda уje deyarli boshqa leveldagi muammolar chiqishni boshlagan undan og'riqli bo'lgan albatta chunki bizada endi buni aytib o'tishim kerak bizada misol uchun metrolarda yuz orqali to'lov amalga oshirish yo'lga qo'yildi qo'l orqali barmoqizlar orqali va hokazo inson shaxsiyatini ham klonlashtirish mumkin misol uchun man yana bitta videoyimda ko'rsatganman agar instagramni yaxshilab e'tibor qilgan bo'lsangiz kameralar kameralar sun'iy intellekt insonni inson deb qabul de qilishi uchun ma'lum bir obyektlar yonma yon kelishi kerak ko'zingiz yonma yon kelishi kerak qoshingiz yonma yon kelishi kerak lekin sun'iy intellekt qanaqa ishlaydi datani ustida ishlagani uchun bizani taniy oladi ya'ni biza kostyum byukda bo'lganimizda bizani harakatimizdan bizani insonligimizni aniqlaydi biza futbolkada bo'lganimizda bizani harakatimizdan bizani kimligimizni aniqlaydi lekin shunaqa bitta startap startaper yoshlari chiqdi sun'iy intellektni alday olishdi ya'ni siz atlasga o'xshagan bitta ko'ylak berishadi sizga shuni kiyasiz bo'ldi sun'iy intellektdan sun'iy intellekt sizni jirafa deb ko'radi suniy intellekt sizni fil deb ko'radi inson ekanligingizni bilmaydi yechim topilyapti to'g'rimi bunda ham xuddi shunaqa yechimlar topilyapti yuz orqali to'lovlarni ko'z orqali to'lovlarni filmlarda ko'rgan narsalarimiz hozir hayotda bor tushunyapsiz tushunyapsiza muammoga shunchaki yechim berilganida muammo nolga tushmaydi etapma etap nolga tushirib bo'lmaydi baribir boyagi siz aytgan miqdorni o'n barovarga kamaytirish mumkin lekin baribir yo'q qilib bo'lmaydi ularda shakllangan immunitet vaqt orqali bo'lgan ularda ham vaqt orqali bo'lgan ular ham birdaig rivojlanib ketib qolib hamma muammolarga yechim topishmagan ularda ham vaqt orqali bo'lgan ular rivojlangan davlat bo'lsa bundoq borgan birdaniga tepaga chiqib qolmagan bizani biza ham rivojlanayotgan davlatmiz o'shaning uchun ishonaman yuz foiz bizlani ham immunitetimiz ularda qanaqa shakllangan bo'lsa xuddi shunaqa emas traditional problemlar bilan ya'ni boyagi aytgan milliy muammolar bilan shakllanadi faqat milliy muammolar bilan milliy yechimlar bilan shakllanadi to'g'ri aytyapsiz balki ular uh, texnik tomondan ham xavfsizlikni kuchaytirishgandir shu bilan ham qilish mumkinmi sababi uh, siz hozir ta'kidlib o'tgan amerika mm -hmm. davlatlarida deyarli uh, insonlar naqd pulni ko'tarib yurishmaydi albatta yoki bank hisob raqamida yoki ar bor uh -huh. telefon orqali to'lashadi uh, to'lashadi endi технический tomondan qaraydigan bo'lsak ularda texnikani rivojlanishini sabablari bor chunki ularda cyber nation bor ularda kiber millat bor va ular texnik tomondan muammoga yechim bera olishadi bizada texnik tomondan muammoga yechim topish juda katta vaqt talab qiladi chunki siz agar bitta tizimni yo'lga qo'ysangiz u tizimni ishonchliligini bitta inson yoki bitta jamoa bir vaqtni o'zida bir oyda yoki bir yilda aniq qilib olmaydi sizga u vaqt davomida ketadi eng muhim narsa bilasizmi nima o'sha texnikani sapport qiladigan o'sha texnikani qo'llab quvvatlaydigan shu muammo chiqdi degandan mana shu mana shu terni o'zgartirishimiz kerak darrov bo'lmasa muammo kattalashib ketadi de, deydigan jamoa kerak insonlar kerak o'sha insonlarga man cyber nation deyapman ya'ni kiber millat deyapman uh, afsuski texnik tomondan um, yechim topishimiz qiyin deb o'ylayman chunki ularda уже uh, texnologiya juda oldinda biza agar e, primerni olib qaraydigan bo'lsam bu og'ir botishi mumkin bizda biz lekin hamma biladi ya'ni shunchaki filmlarni tomosha qilib ham bilishingiz mumkin man o'ylayman mani bu shaxsiy fikrim biza eng kamida eng kamida deyapman ellik yil orqada orqadabiz eng kamida chunki ularda internet degan narsa nechinchi yilda paydo bo'ldi bizada de it degan soha nechinchi yilda kirib keldi bir tasavvur qilib ko'ringa ularni o'je siyber nation to'qsoninchi yillarda shakllangan bo'lsa bizlarni saber nationimiz yo'q hali muammoni tushunyapsiza va internet olamida ya'ni texnika olamida ikki xil atama bor ikkita atama bor ikkitagina atama iot deymiz biza bu narsani ikkiga bo'lishimiz mumkin buni hardware va software deymiz bizanikilar hozir it iti deymizu it parklar bor va hokazo bizanikilar hozir bor fokusni faqatgina softwarga qaratishgan ya'ni siz telefon yaratolmaysiz telefon ichidagi tizimni ham yarata yaratolmaymizku jamoa yig'ilsa balki yaratishimiz mumkindir unaqa bilimli bolalar borligiga ishonaman man chunki amerikada o'qiyotgan amerikada ishlayotgan bolalar bor tizim yaratishimiz mumkin o'zimiz uchun lekin qurilmasini yarata olmaymiz qurilmasini yarata olmaymiz qurilmasini ham yasashimiz mumkin ki sybernationni rivojlantira olsak o'shani hisobga oladigan bo'lsak hardware bu qurilma software bu uni joni hardware bu insonni tanasi software bu uni ruhi shunaqa holatda tushunadigan bo'lsak bu, bu ikkalasi bitta joyga kelmasa siz u narsalarni faqatgina hayol qilasiz va ikkalasi bitta joyiga kelgan e, amerikadan tashqari davlatlar tiqilib yotbdi xitoyni ko'ring bitta xitoy ham softwerni portlatib yuboryapti o'zini tizimlari bor endi amerikaga qaram emas o'zini tizimlari bor o'zini bilmayman huavey oyasi bor endi amerika kerak emas ularga bo'ldi play marketdan chiqarib tashla mani o'zimni marketim bor mani o'zimni xalqim mani o'zmni marketimda ishlatadi sanga qaramlik joyimiz yo'q <messizlik> alohida messenjer bor albatta alohida messenjer bor wechat degan misol uchun e misol uchun endi agar siyosiy tomondan qaraydigan bo'lsak harbiylarni e ham alohida tizimi bor man eshitganman alohida operatsion tizim bor ular windows ishlatmaydi ularni militsiya xodimlari va hokazolar windows ishlatishiga ishonmayman hindiston ishlatadi billg alohida mehri bor hindistonga uni ham sabablari bor lekin xitoyga qaraydigan bo'lsangiz rivojlanib bo'lgan lekin amerikadan yevropadan tashqari osiyo o'zimiz yaqinimiz koreyani ko'rsangiz bo'ladi samsunglar bilan ham softe ham softwerni ham hardveri yorib tashlayapti yaponiyani ham ko'rishingiz mumkin va o'zimizga yaqin bo'lgan millat turkiyani ham ko'rishingiz mumkin ham hardver qilishyapti ham softwer qilishyapti telefonlarda bo'lmasa ham boshqa narsalarda cyber nation bo'lmasa siz aytayotgan narsa faqatgina hayol bo'ladi siz aytayotgan narsani chet eldan mutaxassislar keladi muammoni o'rganmaydi ular ular muammoni o'rganishmaydi yoki e biza majburlamaymiz bilmaymiz so'ragan <laughs> narsaga yechim beradi ketadi agar yechim berib ketadi o'zini ko'rinishida yechim berib ketadi bo'ldi u yechimni berdi chunki biza faqatgina shu narsani tushuntirganmiz u kelib bir yil yashasa dardni de tushunsa xalqni da orasiga kirsa muammolarni o'rgansa statistikani yig'sa endi mana bunaqa muammoni hal qilishimiz mumkin desa unda boshqa gap shunaqa vaziyatlar ham bor lekin boyagi gapimiz esimizdan chiqmasin har qanaqa yechim borki muammolardan keyin chiqadi biza rivojlanayotgan davlatmiz juda ko'p inson aytadi bizani unimiz kam bizani bunimiz kam bizada u narsaga e'tibor qilishmaydi endi kechirasizlar biz rivojlanayotgan davlatmiz o'shanga qarab fikrlashimiz kerak chunki rivojlanayotgan davlatlar albatta qiyinchilikka uchraydi qo'limizdan kelgan hamma narsani qilayotganimizga qaramasdan muammo chiqdi muammo yillar davomida yechim qidiradi xoh u boyagida aytganimdek milliy muammolardan kelib chiqib milliy yechim qilinsin xoh bilmayman kimdir kelib yechim berib ketsin u yillar yil yil talab qiladigan narsa o'shaning uchun fikrlashimiz kerak Kol, qo'limizdan kelgan hamma narsani qilyapmiz deb o'ylaymiz albatta kamchiliklarimiz bor lekin sekin sekin yopiladi man bu narsaga ishonaman hozir bu savolga javob bergan paytinizda sun'iy intellektni misol keltirib ketdingiz keling mana shu hozirgi jamiyatdagi og'riqlarimizga o'zbekistonda ham sun'iy intellekt bilan shug'ullanadigan mutaxassislar ko'payib qoldi oxirgi paytda jamoalar ko'payib qoldi bunaqa jamoalarni ko'pini bilsangiz kerak sun'iy intellektdan foydalanishimiz mumkinmi ho'p endi sun'iy intellektni ommalashishini asosiy sababi gpt degan model chiqdi gpt degan endi buni qanaqa qilib tushuntirishim mumkin gpt bir kunlik datasini bir kunlik datani ustida qayta ma'lumotni ustida qayta ishlashi unga yechim berishi siz berayotgan savollarga javob berishi uchun bir kunda milliard dollar xarajat qiladi tushunyapsizmi va eng muhimi ularni qo'lida data bor ma'lumot bor endi siz agar to'g'ri yechim beraman desangiz sun'iy intellekt shu narsaga yechim bo'la oladimi desangiz sun'iy intellekt bizani ma'lumotlarimizni olish evazigagina shu narsaga yechim bo'lishi mumkin faqat u ham darrov bo'lmaydi endi siz o'ylab ko'ring man misol uchun hozir ham ko'rsatishim mumkin buni faqat sizga ko'rsataman shu yoqda misol uchun e'tibor qilsangiz eng muhim e, dasturni qatorida manda qo'ng'iroq qilish <laughs> brouzer chat gptni anaqa premium versiyasi telegram endi, va telegram bor endi o'ylab ko'ring man chat gptni hayotimga qo'shdim va ko'p ko'p vaqt ketmaydi smartfonlar hayotimizdan chiqib ketadi yuz foiz chiqib ketadi ko'p vaqt ketmaydi bu narsaga oldingiga o'xshab yuz yillab vaqt ketmaydi o'n yil yoki juda ko'p ketsa yigirma yil atrofida smartfonlar hayotimizdan chiqib ketadi va butun qaramligimiz sun'iy intellektga bo'ladi endi siz o'ylab ko'ring siz brouzerga kirib nimadir qidirayotganingizda siz anonimis holatda qidirishingiz mumkin siz kimgadir qo'ng'iroq qilayotganingiz anonmis holatda qo'ng'iroq qilishingiz mumkin lekin sun'iy intellekt bilan siz gaplashasiz man misol uchun sun'iy intellekt bilan har kuni kamida yarim soat gaplashaman nimadir o'rganish uchun endi u mani психологический mani oila a'zoyimdan ko'ra yaxshiroq biladigan inson va endi bu ma'lumotlar kimnidir qo'lida bo'lsa endi sun'iy intellekt endi rivojlanyapti uni kamchiliklari endi aniqlanadi xuddi brouzer internet qanaqa xakerlarni olamiga aylangan bo'lsa sun'iy intellekt ham xuddi shunaqa bo'lishi mumkin u ishonchsiz narsa va bu ma'lumotlar kimnidir qo'liga tushib qolsa endi siz xayol qilib ko'ring siz har kuni nima ish qilayotganingizni qanaqa o'ylashingizni даjе parollaringizni ham bilishi mumkin agar nima brouzerga bog'lab qo'ygan bo'lsangiz balki parollaringizni ham olishi mumkin va u eng muhimi bilasizmi nima parollaringizni oldindan taxmin qilishi mumkin ertaga boshimizga balo bo'lmaydimi bu albatta boshimizga balo bo'ladi internet qanaqa boshimizga balo bo'lgan bo'lsa u ham ham balo bo'ladi ham yechim bo'ladi xavotir oladigan ko'p narsa yo'q ya'ni vahima qilish kerak emas bu yoqda lekin shunchaki oldindan man mutaxassis sifatida ozgina o'zimni mutaxassis deb ko'raman mutaxassis sifatida oldindan ko'zim bilan qarayapman insonlar hozir bizada hozir insonlar internetga tayyor emas sun'iy intellektga qanaqa qilib tayyor bo'lsin e, ishoning uh, sun'iy intellektdan to'g'ri foydalanishimiz kerak internetda qanaqa yechimlar qilgan bo'lsak sun'iy intellektni ham xuddi shunaqa yechimlar qilishimiz kerak man man deb o'ylayman bizada de, eh, muammoni muammoga yechim berolmadik lekin muammoni kelib chiqishi uchun ko'p ko'p yillar davomida blok qo'yishdi bu juda foydali bo'lgan bloklar ya'ni juda foydali bo'lgan aytsak juda gap ko'payib ketadi mavzudan chiqib ketamiz lekin e, yechimlar berilgan yechim berilmagan bo'lsa ham muammo to'xtatib qolingan balki yechim beradigan inson qidirilgandir biza har bitta yozshgan ma'lumotlarimiz gpt orqali bizaga javob beradiyu siz siz muloqot qilyapsizmi amerikadagi qaysidir kompaniya siz bilan muloqot qilyapti shunaqa deb tushunavering siz shaxsiy ma'lumotlaringizni sun'iy intellekt orqali himoyalashga harakat qilyapsizmi demak sizni shaxsiy ma'lumotlaringiz kimnidir qo'lida kimdadir bor albatta hozir ham bor hozir ham bor yo'q demayman lekin endi o'ylab ko'ringa sizni sizdek biladigan darajada emas a sun'iy intellekt sizni sizdek biladi va misol uchun amerikada humani degan bir qurilma chiqqan to'g'ri talaffuz qilmagan bo'lishim mumkin hu mani manabu qo'yib yurasiz man uni buyurtmasini qilganman yaqinda keladi u haqida ham video qilaman mana bu qo'yib yurasiz man uni kelajak sifatida qarayapman unga proektori bor <laughs> qo'lingizga misol uchun soat nechi bo'ldi desangiz qo'lingizdan chiqarib beradi yigirma to'rt yettisi bilan yuradi xohlagan joyingizda ma'lumot beradi boyagidey manga yo'lla aytib tur man misol uchun aloqa bankka kelyapman manga yo'lni aytib tur desam u yo'lni aytib turadi manga xohlagan joyimni rasmga tushir desam rasmga tushiradi kunni oxirida borib turib bugun kunim qanaqa o'tdi nima deb o'ylaysan desa siz bilan muloqot qiladi tushunyapsizmi ya'ni man yonimda yonimda shaxsiy yordamchi <laughs> olib yuribman yaqinda keladi balki o'zbekistonda birinchi bo'lar <laughs> bilmayman lekin keladi endi o'ylab ko'ring bu kelajak xohlaysizmi yo'qmi bir paytlar nokia janjal qildi hamma knopkali telefon ishlatishga majbur hech kim mana bunaqa telefonlarni ishlatmaydi deb janjal qildi botdi tushundingizmi bunga o'xshagan keyslar juda yam ko'p yyana yani, hozir ham mana uh, katta janjallar bo'lyapti qaysidir kompaniyalar man elektrik kart chiqarmyapman chiqarmayman mani kelajagim benzin bilan deyapti to'g'rimi botadi ularni hammasi bot nу botmasligi uchun ham statistikani ko'rib turib baribir elektrik karga o'tishadi baribir aqlli tizimlarga o'tishadi chunki insoniyat shu narsani talab qiladi o'shaning uchun deb o'ylayman bizlani kelajagimiz sun'iy intellekt bilan bog'langan va hozirdan tayyorlanishimiz kerak endi siz o'ylab ko'ring e, a, a man syber nation hozirdan tayyorlashimiz kerak hozirgi narsalar uchun deyapmanku bizla ozr syber nationni sun'iy intellektda tayyorlashimiz kerak yutqizishni xohlamasak tayyorlashimiz kerak bo'lgan hali nuqtalar ko'p judaham juda ko'p lekin muhimlarini aytyapman man hozirgi ko'z bilan qaramayapmanda man besh yildan keyingi ko'z bilan qarayapman ishoning agar ozgina tushunsangiz mana bu statistikalarga qarasangiz va hozirgi texnologiya qaysi darajaga kelganini bilsangiz siz besh yildan keyin qarasangiz shunchaki qo'rqasiz ishoning shunchaki qo'rqasiz bundan o'n yildan keyin balki bundan o'n besh yildan keyin xuddi bizaga o'xshagan insonlar bizlani oramizda yurishni boshlaydi chunki men hozir reali qo'rqishni boshladim sababi chagptdan kuniga yarim soat foydalanmaymanu lekin haftada bir marta foydalanish haftada yo'q har kuni hech bo'lmasa bir mahal albatta beshta qanaqadir savolim bo'lsa yoki sohamga oid yoki qanaqadir nimadir kerak bo'lib qolsa googledan olmasam deylik shunaqa shunaqa joyda sunmiy intellektga murojaat qilaman albatta tasavvur qilib ko'ring ishoning uh, man bu narsani shunchaki aytmayapman man, man boyagi sci, science fiction deyiladi bu narsaga boyagi fi filmlar bo'ladiku interstellarga o'xshagan man unaqa filmlarni aytib bermayapman sizga man kelajakni aytyapman bor narsa robotlar chiqyapti insonga o'xshagan robotlar chiqdi safiya chiqdi safiya fuqarolik oldi sofiya robot arabiston fuqaroligini berdi misol uchun xuddi insondek siz bilan muloqot qila oladi xuddi insondek o'n besh yil deyapman o'n besh yil bizani hozirgi vaziyatimizda juda katta vaqt ishoning sun'iy intellekt bilan biza sun'iy intellekt bilan oldin sun'iy intellektsiz bir foiz ikki foiz ba'zida besh foiz ba'zida o'n foiz rivojlangan bo'lsak eng katta ko'rsatkichimiz o'n foiz bo'lishi mumkin bug qurilmalaridan elektrik qurilmalarga o'tishimiz yoki yani oldingi hayotimizga qaraydigan bo'lsak bronza davridan bilmayman da temir davriga o'tishimizdekda ,ですね. unga yillab asrlab vaqt ketgan hozir sun'iy intellekt davrida yashayapmiz hozir boru bir kunda hozirgacha bo'lgan rivojlanishni ellik foizini qilish mumkin darajaga boryapmiz hozir aynan kelmagan bo'lishimiz mumkin shu paytgacha xullas shu paytgacha hozir biza yarim baravar nol butun bir barobar ko'payayotgan et, rivojlanayotgan bo'lsak endi bo'ldi endi chegara yo'q endi chegara degan narsa yo'q ishoning endi qanaqa sun'iy intellekt ustida ishlashyapti bilasizmi hozirgacha sun'iy intellekt ma'lumotlarni ustida ishladiyu endi shu paytgacha <laughs> tarixni biladigan shu paytgacha xuddi insonni biladigan narsalarni biladigan sun'iy intellekt yechim bera oladigan narsalar qilinyapti ya'ni misol uchun butun boshli galaktikani ma'lumotlarini kiritasiz o'sha sun'iy intellektni ustida ishlashyapti va sizga u yechim beradi kelajagimiz shu xohlaysizmi yo'qmi kelajagimiz shu u ya'ni mana qarang sizga oddiy bitta misol aytaman bundan milliard yildan keyin quyosh so'nadi shu narsaga ishonasizmi bundan mana fizika bor fizikada bitta qonun bor issiqlik qabul qilgan jism xuddi shuncha issiqlikni tashqariga chiqaradi va bundan milliard yildan keyin quyosh so'nadi to'g'rimi buni ba'zi bir insonlar bilishi mumkin fiziklar bilishi mumkin menga o'xshagan dokumenti ko'rgan ko'p kub ko'radigan -kub insonlar bilishi mumkin hamma ham bilmaydi lekin sun'iy intellekt ishoning misol uchun bir millionta robot ishlab chiqardi bir millionta robot hammasi biladi quyoshni qachon so'nishini o'shanga qarab turib ishini qiladi o'shanga qarab turib hozirgi yechimlarni beradi o'sha narsani bilib turib hozirgi yechimlarni beradi ya'ni hozirgi aytayotgan gaplarim hayoldek tuyulishi mumkin qaysidir insonlarga lekin hayol emas uyg'oning spacex marsga ketaman deyapti marsga ketish bir vaqtlar film edi hozir olib ketaman deb va'da bergan va qo'lidan kelyapti yuzta raketasidan bittasini хотя бы qo'ndira olyapti u yerda uy qurmoqchi hali albatta man u eng katta muammosi nima bilasizmi space xn ya'ni ilon maskni eng katta muammosi raketa uchdi qaysdir saryo sayyoraga borib qo'nish eng katta muammosi insonlarni shundoq qo'ndirish eng katta muammosi u muammoga yechim beryapti va shu paytgacha sun'iy intellekt yo'q edi bor edi sun'iy intellekt o'zi yetmishinchi davrdan beri bor bilasizmi yetmishinchi yildan beri bor endi bu darajada rivojlanmagan edi lekin bor sun'iy intellekt ularda ham sun'iy intellekt bor edi lekin sun'iy intellektni hozirgi ki kelgan darajasi bilan ilon mask bu spacex raketalarini keyingi besh yilda bemalol qo'ndira oladi va endi o'ylab ko'ring o'zi shundoq ham uh, nima deydi oyna orbitasiga chiqadigan uh, mehmonxonalar bor bor deyapman endi bo'ladi demayapman ikki yil oldin bo'ladi desam odamlar ishonmas edi hozir bor уже bor endi o'ylab ko'ring o'n o'n besh yildan keyin balki marsga olib ketadigan reys bo'lar ya'ni manada qarang ko'p inson tushunmaydi kiber xavfsizlikni ahamiyatini tushunmaydi man bu ahamiyatni nima bilan tushuntiryapman hozirgi misolim bilan tushuntiryapman siz o'ylab ko'ring bundan uh, bilmayman bir ming uh, to'qqiz yil deylik bir ming to'qqiz yildasiz birinchi jahon urushi boshlanish arafasida ya'ni qanaqa texnologiyalar borligini bilasiz bug'da yuribdi mashinalar sizda telefon degan narsa yo'q o'sha o'sha davrga tushib ko'ring siz mol boqib yuribsiz fermadasiz qaysidir shaharga bormoqchi bo'lsangiz otingizni tuyoqlarini tozalaysiz yangi tuyoq yopishtirasiz choptirasiz otingizni yoki bug' mashinasini olasiz hech qanaqa nima yo'q kattakon xaritani olasiz ochasiz xaritaga qarab turib borasiz to'g'rimi o'sha paytda sizga kun keladi dedim de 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 amerikaga bormoqchi bo'lsangiz olti soat shundoq biletni olasiz shundoq uchasiz bo'ldi desam ishonarmisiz ishonmasedingiz o'sha payti insonlar bundan yuz yil keyinini tasavvur qanaqa tasavvur qilgan deb googlega yozsangiz rasmlar kelib chiqadi juda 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 boshqacha narsalar bilan tasavvur qilishgan ya'ni insonlarni boyagi ekologiya buzilib ketadi nimalarda kaska skafandrlarda de yurishadi yürüş, de deyishgan undan keyin katta televizorlar bor uyni ichida televizorlardan bir birini ko'rib o'tirishibdi yoki e, skuterga o'xshagan juda qo'pol narsalar bor lekin hozirgi kelajakni tasvirlab berolmaydi o'ylab ko'ring bundan yuz yil yu oldin bizadan aqlli insonlar yashagan man bunga ishonaman ya'ni tafakkur bo'yicha ilm fan bo'yicha emas tafakkur bo'yicha bizadan aqlli insonlar yashashgan va ularni tafakkuriga sig'magan narsa bo'lgan bo'lsa endi bu yog'i judayam qo'rqinchli va sun'iy intellekt bilan birga endi kvantum fizikasi ochiladi hozirgi fizikani inkor qiladigan hozirgi fizika, fizika inkor bo'ldi degani bo'ldi hamma narsa boshqatdan o'zgaradi degani o'shalarni bitta shingili bizani kiber xavfsizlik kiber xavfsizlik deyapmiz qarang va chunki biza to'liq virtual olamga o'tyapmiz o'shani hisobidan kiber xavfsizlik muhim sun'iy intellektni darajasini ham hozirgi aytayotgan gaplarimdan kelib chiqib turib siz analiz qiling va o'shanga yechim topishga harakat qiling va mani eshitayotgan insonlar yechim topishsin mani bu tushunarli keling endi datalar haqida gaplashaylik aytganicha men data deganda insonlarni fuqarolarni shaxsiy ma'lumotlarini nazarda tutyapman o'zi aslida data deganda ma'nosi kengroq bo'ladi shunaqa bitta haker insonlarni shaxsiy ma'lumotlari bilan nimalar qilishi mumkin ho'p aynan hozirgi vaziyatga olib qaraydigan bo'lsak insoni hayotini tubdan o'zgartirib yuborishi mumkin insonni hayotini tubdan o'zgartirib yuborishi mumkin nima uchun nima uchun chunki hozir men veb sayt sotib olishimdan tortib kredit olishimgacha kredit olishimdan tortib o'qishimgacha okuşum o'qishimdan tortib chet elga ketishimgacha va hokazo hamma narsa virtuallashdi bizani tizimlarimiz bor nd va insonni shaxsiy ma'lumotlari bilan hozir insonni hayotini xohlaganingizdek o'zgartira olasiz bu juda qo'rqinchli narsa insonni ma'lumotlari chet elda juda muhimligini sababi ham shunda chet elda misol uchun amerikada insonlarni facebook parollari chiqib ketsa д katta muammo bo'lib ketadi facebook javob bera olmay qoladi sudlashadi facebook bilan anaqa senatorlar va hokazo shaxsiy ma'lumotlar juda muhim shaxsiy ma'lumotlarni himoyalash albatta misol uchun biza shaxsiy ma'lumotlarni davlat sifatida himoyalashimiz kerak bu bir lekin insonlarni o'zi ham himoyalashi kerak chunki doim tizim buzib kirilishi mumkin degani emas buzib kirilishi mumkin bo'lgan eng oson tizim inson tizimi chunki insonni har qanaqasiga aldasa bo'ladi hozir man sizni suhbatdan keyin aldab ketishim mumkin siz bilmaysiz bu narsaga moshenniklik deyiladi o'zbekchada qo'pol qilib aytaman inglizchada professiya sifatida qaraydigan bo'lsangiz social injenering deyiladi ya'ni ijtimoiy muhandislik ijtimoiy muhandislik ya'ni insonlarni jamiyatni o'rganadigan muhandis va o'shandan kelib turib yechim beradigan muhandisga biz social bizin deymiz endi qarang man hozir e'tibor qilyapman ko'p ko'p odamni yaxshilik qildim o'n besh yigirmata odamga yaxshilik qildim deb o'ylayman tur agentstvalar buni ichida tur agentstvalar viza olib bersa u bechora insonni ruxsati bormi yo'qmi pasportini olib chiqib ko'rsatadi rasmlarini ham chiqarib qo'yadi mana vizasini olib berdim deb ba'zi birlari bor ma'lumotlarni yashiradi ba'zi birlari bor ma'lumotni yashirmaydi man juda ko'p skrinshotlarim bor xohlasangiz yana ham ko'rsatishim mumkin hozir ham qo'limda bor viza ma'lumotlarini ko'rsatadi id ma'lumotlarini ko'rsatgan yana bitta bola misol uchun bu kunni ko'p kutdim deb instagramiga ah, unaqalar juda ko'p albatta bu kunni ko'p kutdim deb instagram va facebook akkauntiga post yozib turib profil rasmini pro uh, nima deyiladi o'zbekchada ruschada prava haydovchilik guvohnomasi haydovchilikhaydovchilik guvohnomasini ha, rasmini qo'yib qo'ygan ishoning man u haydovchilikg bitta karta chiqarish qiyin emas ya'ni ochiq gapiradigan bo'lsak u kartani yasash qiyin emas bitta inson siz ham o'tirib anaqa qilsangiz kartani chiqara olasiz mundaq odamga ko'rsatsa ishonadigan qilibda filmlarda ham ko'rgansiz umuman kartani u kartani shundoq chiqarib turib borib xohlagan joyimga borib turib chunki bilasiz banklarda ham hamma joyda mehmonxonalardan tortib hamma joyga id kartani o'rniga o'tadi chunki ikkalasi ham tizimga bog'langan hozirgi kunda tengh albatta chunki siz hozir mashina haydayotganingizda ham rulda gar id kartangiz bo'lsa pravangizni ko'rsatmasligingiz mumkin id kartangizni ko'rsatasiz bo'ldi xuddi shunaqa holatda id kartangz bo'lmasa ham pravangizni ko'rsatangiz bo'ldi xuddi shunaqa o'shaning uchun id karta ma'lumotlari juda ham muhim buni shunchaki bee'tibor qoldirmaslik kerak hamma insonni shaxsiyatidagi hamma narsa muhim uni ismidan tortib uni bilmayman психологический misol uchun mani qo'l qo'llarimni o'ynatishim shakllantirishim ko'zimni ochib yopishim mani gapirish usulim va hokazo bu narsalar ham juda muhim ishonasizmi o'shani hisobga olib qaraydigan bo'lsak insonni shaxsiy ma'lumotlari bilan juda ko'p ish qilish mumkin va u agar yomon insonlarni qo'liga tushadigan bo'lsa yomon insonlar shunchaki kitobdagi yoki filmlardagidek de ahmoq insonlar bo'lmasligi mumkin aqlli insonlar bo'lishi mumkin ya'ni bitta man aqlli emasman to'g'rimi aqlli deb hisoblamayman o'zimni lekin ahmoq deb ham hisoblamayman lekin aqlli deb biladigan insonlarim bor ulardan xaker chiqsa nima bo'ladi ularni juda ham yaxshi va sizni shunchaki ism familiya ism familiyangizni bilish yoki tug'ilgan yani, yilingizni bilish orqali ham juda ko'p narsa qilsa bo'ladi va bizlarni kuzatayotgan insonlarga ham sizga maslahat berishim mumkin o'qisangiz hayotingizda juda ko'p narsa o'zgaradi kevin Mitnik social mitniknini haqida kitoblari bor bittasini o'qisangiz yetadi hayotga qarashingiz tubdan o'zgaradi suhbatimizni boshida siz kelajakda e, kutib turayotgan imkoniyatlar haqida biroz taxminlaringizni aytdingiz endi bizni qanaqa -ka, xavflar kutib turibdi agar agar shaxsiy ma'lumotlarimizga daxlsizligi beetibor bo'ladigan bo'lsak shu joylardan ketaylik juda juda ko'p kodan. juda <goda> judayam ko'p eng oddiylardan aytadigan bo'lsam qaysidir jinoyat sizlarni bo'yninglarga qolib ketishi mumkin ya'ni bu bo'lmasligi mumkin bo'lgan narsa emas balki bordir hali ham bilmayman uh, kimdir sizlarni nomingizdan kredit olishi mumkin siz aytganingizdek kredit olishi mumkin juda oson bo'lib qoldi kredit olish ya'ni o'n million o'n besh million deb ham ya'ni ya'ijinoiy javobgarlikka tortilishi mumkin bu bor narsa bu yashiradigan narsa emas va hozir hamma narsa virtual olamga ko'chganligi bois shaxsiy ma'lumotinglar kim kimnidir qo'liga chiqishi sizlarni oddiy o'quvchi bo'lsanglar man aytganim bolalar ko'pi hazilga yoydi lekin ko'pi jiddiyga oldi universitetda o'qib ok, turgan bo'lsanglar shaxsiy ma'lumotinglar kim kimnidir qo'liga tushib qolsa universitet ballinglarga ta'sir qilishi mumkin o'qishdan haydalib ketishinglar mumkin qilmagan ishinglar uchun juda o'p oddiy misol uchun aytyapman chunki bizani kuzatadigan insonlar universitetda o'qiyotgan insonlar bo'lishi mumkin ko'pi o'shani uchun juda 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 katta xavflar bor tasavvur qilib bo'lmaydi chunki bitta insonni hayotida uning uchun bo'lishi mumkin bo'lgan eng katta kulfat uni hayotidagi yomonlik birovni hayotida yomonlik bo'lsa u sizni akangiz bo'lsa ham ota onangizdan tashqari mayli shunaqa deylik u sizni akangiz bo'lsa ham u sizni eng yaqin og'ayiningiz bo'lsa ham siz o'zingizga achinganchalik achinmaysiz o' o'zizga tushgan g'amchalik boshingizga g'am tushmaydida <laughs> o'shaning uchun shaxsiy ma'lumotlarni har jabhadan qarasangiz man ikkita uchtasini ekzampl qilib aytdim boshimda juda ko'p narsa bor lekin siz o'zingiz ham qarashingiz mumkin shaxsiy ma'lumotlaringiz agar kimdir tomonidan ishlatiladigan bo'lsa bizani immunitetimiz yo'q insonlarni juda yam katta xavf kutib turibdi chunki biza endi smart fonlardan smart watchlarga smart watchlardan smart karlarga smart mashinalarga smart mashinalardan smart, smart ofislarga smart ofislardan smart homlarga o'tyapmiz tushunyapsizmi misol uchun hozir man suhbat qilib kelgan inson bilimi yo'q inson u uni uchun hozir juda zo'r narsa u qilgan inson chunki e, qishloqda haytek uy qurgan misol uchun haytek uyi smart tizimga bog'langan ya'ni manga maqtanyapti misol uchun man hozir mana bu yerdan kirib turib uyni issiqligini hozirdan ko'ra olaman uyga misol uchun uyga kirmoqchi bo'lgan insonlarni listini man bu yoqdan ko'rib tura olaman uyni eshigini hozir mana bu yerdan ocha olaman deyapti xursand holatda aytyapti o'ylab ko'ring a qandaydir yangilik qilgan albatta va endi o'ylamayapti hozir qarang it tomoni borda xavfsizlik tomoni yo'q bu narsani o'ylab ko'rmagan xavfsizlik tomoni haqida uni qaysi kompaniya qilgan uni xavfsizligi qanchalik muhim nima qilingan uyni yaqiniga borib turib buzish bor <laughs> uyni uzog'idan buzish bor <laughs> ya'ni insonlarni tushunishini xohlaydigan bittagina narsam bor <laughs> buni juda yam chiroyli tushuntiraman qo'limdan kelgancha albatta tushuntiraman tushungan inson qutqaradi o'zini bir <laughs> vaqtlar bir vaqtlar insonlarni ya'ni kibir jinoyat deyapmizu to'g'rimi o'g'irlik bo'lyaptito'g'rimi qo'pol eshitilmasin ya'ni kibr jinoyat kibr o'g'irliklar bo'lyapti to'g'rimi bir vaqtlar ya'ni insonni ma'lumotlarini o'g'irlashmasida insonni uyiga kirib yoki ofisiga ya'ni ish joyiga kirib turib ularni pulini o'g'irlashardi ya'ni eski zamonlarga afandin vaqtlariga qayting qozilar bo'lgan vaqtga qayting o'sha paytda qulflar ilingan to'g'rimi shunchaki e, kalitli qulflar ilingan undan keyin xakerlar haker chunki ular ham hakerlar o'sha qulfni osongina ochadigan sim o'ylab topishdi buni siz kinolarda ko'rgansiz va juda ko'p kinolarda shunchaki sim tiqib othishadi bo'ldi tushunadigan odam ochyapti uni to'g'rimi o'sha inson haker undan keyin qaradi bular yo'q men kalit ishlatmayman endi man kod qo'yaman uchtalik kod qo'yaman dedi tushunmagan insonlar uchtalik kod qo'ydi lekin bitta matematik haker chiqdi bu kombinatsiyani man to'liq yetishim uchun noto'g'ri aytishim mumkin boshim og'rib turibdi to'qqiz ming to'qqiz yuz to'qson to'qqizta kombinatsiyani amalga oshirishim kerak va bunga mani ikki soat vaqtim ketadi bo'ldi demak ma uni o'g'irik qiayotganmda ikki soat oldindn o'ylashim kerak ikki soat vaqtim bo'lishi kerak o'tiadi bo'ldi yechib bersa baribir bittasida kod qo'yadi chunki uchta raqam bo'lsa to'qqiz yuz to'qson to'qqi qo'ygan bo'lishi mumkin emas o'rtada bir yuz yigirma uch qo'yadi yoki tug'ilgan kuniga moslab qo'yishga harakat qiladi va hokazo baribir bittasida ochiladi va man shu gapim bor hozir daftarlar bor uchtalik kod postda yozgandim bu uh, kodni ochish jismonan ya'ni физический inson tomonidan ochiladigan bo'lsa uchtalik kod eng ko'p vaqt ketsa man uchun yigirma daqiqa man uchun yigirma daqiqa tushunmaydigan inson <imitation> uchun bir soat lekin juda ko'p insonlarni ko'raman tushunmaydi manga olib keladi ya'ni yani, hamma olib kelishni boshlamasin borada shunchaki ya'ni o'zimga yaqin insonlar shuni olmayapman manga ochib bera olasanmi juda ko'p urindim bir haftadan beri ocha olmayapman deydi manga olib keladi yigirma daqiqada ochib beraman bo'ldi bu o'ylaydi dohiy haker hamma narsani eplaydigan inson <imitation> yo'q shunchaki fiзическиy o'ylab ko'rdim qaradim ozgina matematika qildim bilimim boricha iqni ishlatdim bo'ldi bori shu endi o'ylab ko'ryapsizmi o'sha qulflardan o'tdik biz yana qanaqadir qulflarga u qulflardan o'tdik biz kriptekslarga e ichida ma'lumot turadi undan keyin barmoq izlariga o'tdik undan keyin parollarga o'tdik va hokazo endi yuz tizimiga o'tyapmiz barmoq tizimiga o'sha o'sha narsa hech narsa o'zgarmagan insoniyat rivojlanyapti revolyutsiya rivojlanyapti shunchaki siz oldin qulfni qanaqasini qo'yishingiz kerak qulf qanchalik sizni himoya qila oladi shu narsalarni tushuna olsangiz siz o'zingizni himoyalay olgansiz hozir shu narsa shunchaki vertuald juda ko'p inson o'ylaydi mani ma'lumotlarim baribir xohlasam ham himoya qilolmayman man kibr xavfsizlikda o'qishim kerak yo'q unaqa narsa yo'q meni ma'lumotlarim kimga ham kerak degan kimga ham kerak bu man o'zbekistonda yoshligimdan eshitgan eng qo'pol narsa chunki man buni yoshligimda ham eshitganman maktab davrida o'qib yurgan paytimda shu narsalarni aytgan katta o'qituvchilar va o'qituvchilar va hokazo mani ma'lumotlarim kimga ham kerak deyishgan bo'ldi va o'sha paytda o'g'irlangan ma'lumotlar o'sha paytda uni oila fotosuratlari o'sha paytda qo'ygan parollari o'sha paytda eshitgan qo'shiqlari o'sha paytda ko'rgan kinolari va hokazo hozir to'plangan agar kimnidir qo'lida bo'lsa u narsa hozir bemalol buzib kiradi u insonni va o'tiradi keyin tushunmaydi nimadanligini baribir mani ma'lumotlarim kimga ham kerak degan narsani aylantirib yuraveradi va nasldan naslga o'tkazishga harakat qiladi mana shu keling <laughs> saud aka ajoyib suhbat bo'lyapti suhbatimiz yakunida umumiy o'zbek xalqiga qandaydir ma'lum murojaat deymizmi hozirgi kunda suhbatimiz boshida siz aytib o'tgan raqamlarni kamaytirish uchun qaysidir xonadonda istaymizmi yo'qmi qaysidir bankni mijozi hisoblanadi umuman olganda o'zbek xalqiga bir tavsiyalaringiz i murojaat deymizmi qaysidir tomonda mm -hmm. aynan mana shu hozirgi kiber jinoyatlarni oldini olish uchun mana shu jabrlanganlarni qatoriga tushib qolmasligi uchun tavsiyalaringiz bilan bo'lishing ho'p zamondan orqada qolmanglar zamondan orqada qoldinglarmi уже sizlar chetga chiqdinglar va sizlar o'ljasizlar Uh, sms kod kelganda e'tibor qilsanglar shundoq ham uni hech kimga bermaysizlar sms kodda katta katta qilib yozib qo'ygan kodni hech kimga bermang lekin shunaqa vaziyat bo'ladigan bo'lsa ham baribir kod beriladi uh, kodni hech kimga bermanglar hech kimga o'zinglarni ukanglar so'rasa ham o'zinglarni farzandinglar so'rasa ham bermanglar uh, tekshiringlar bitta narsani agar sizlarga maslahat bera oladigan inson bo'lmasa yon atrofinglarda o'sha narsani qilmanglar ya'ni shu orqali ko'p pul yutib olishim mumkin ekan degan xom xayollarga uchmanglar tekin sho'rva faqat qopqonda bo'ladi e'tiborli bo'linglar e'tibor eng muhim narsa agar bitta inson qarshi tomondagi insonni xarakteriga ozgina e'tibor qilsa salom berish odobiga yoki boshqa narsasiga ozgina e'tibor qilsa ham tushunadi nima nimadaligini eng muhim narsa e'tiborli bo'lish va buni biza metrolarda kirsak ham katta katta qilib yozib qo'ygan ogoh bo'ling deb ogohlik davr talabi man aytmaganman buni bu kim aytgan bo'lsa ham tiliga shakar deydiyu ogohlik davr talabi agar ogoh bo'lmasangiz yechib ketishadi pulinizni agar ogoh bo'lmasangiz qachondir ogoh bo'lmaganingizda qach uyigizni sovurib ketishgan bo'lsa hozir ogoh bo'lmasangiz virtual olamingiz yechib ketishadi o'shani hisobiga ogoh bo'linglar buni man aytmayapman buni butun boshli anaqa nima deydi jamiyat bo'lib turib tushuntirishga harakat qilyapmiz kodni hech kimga bermanglar kod kelmagan vaziyatda ham sizlar pulinglar o'g'irlangan bo'lsa kartanglarni darrov almashtiringlar agar u vaziyatda ham baribir sizlar yechib olinayotgan bo'lsa kartanglarda pul yechib olinayotgan karta ishlatishni to'xtatinglar boshqa o'g'linglarni farzandinglarni akanglarni amakilarni o'g'li amak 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 amakilarni qizini nomiga karta ishlatishga harakat qilinglar chunki baribir qaysidir tomondan sizlar uh, kuzatuv ostida bo'lishinglar mumkin va doim ma'lumotinglar qayerdandir o'g'irlanishi mumkin chunki bu it olamida virtual olam doim nimadir yangilik chiqadi hozir bizla gapirayotganimizda bunaqa texnologiya yo'q lekin ertada ertagi bo'lib qolishi mumkin chunki sun'iy intellekt chiqdi endi yana ham insonlar ko'proq harakat qilishadi sizlarni buzishga e, sun'iy intellektni o'tkazib yubormanglar e, mana sizlarga maslahat beradigan odam yo'q to'g'rimi shundoq kiringlar chat gpt deb o'rnatib olinglar telefon raqaminglarni kiritinglar parol keladi shundoq kiritasizlar bo'ldi va shunchaki so'raysizlar manga shu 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 kod yozdi o'zbekchada so'raversin shunchaki manga kod keldi shu kodni birovga bersam bo'ladimi nima deb o'ylaysan u mandan ham professional javob beradi eng zo'r yechim shu hozir bizani qilishimiz mumkin bo'lgan ishlar bor bularni etapma etap qilamiz xudo xohlasa lekin ungacha eng muhim qilishinglar mumkin bo'lgan narsa ogohlik ooh ogoh bo'lish man faqatgina shuni ayta olaman aynan nimadir deyolmayman boshqa sababi juda ko'p omillarga bog'lanib qolgan va hammani ham keysiga tushmaydi hammani ham anaqaga nima deydi yo'nalishiga hammani ham hayotiga tushmaydi lekin bitta narsa bor hammani hayotiga tushadigan ogoh bo'lish ogoh bo'langlr hech narsa ehtiyot bo'lish ehtiyot bo'lish o'zingga zarar qo'shningni o'g'ritma dey hozir suhbatimiz qizg'in bo'layotganda bir narsani unutdim hozirgi kundagi o'sha kiber jinoyatlarni o'zi turi borku ya'ni fishing deymiz klon qilish hozir yana bir o'zbekistonda eng aktuallardan biri havol orqali ham bo'lyapti havol orqali chuv tushirishga biza fishing deymiz ha fishing shu ya'ni e, siz e, misol uchun qarmoq tashlaysizu qarmoqda o'lja bo'ladi baliq unga tushadi e, bular link tashlaydi ko'ryapsizmi link tashlayapti oldin baliqqa tur tas misol uchun insonlarga ham oldin qopqon qo'yilgan to'g'rimi urushlarda qo'yilgan amir temurni bilamiz misol uchun qancha strategiya qilib turib insonlarni chuv tushirgan va hokazo qopqonga tushirgan va hokazo o'sha narsa hali ham bor va insonlarga qopqon sifatida link berishyapti va siz linkka bosganingizda darrov qopqonga tushib ketmaysiz siz linkka bosganingizda kelib turib qopqoni ustida turasiz qopqon hali tushib ketmagan linkni ustiga bosgandan keyin mayli ochildi sahifa linkka e'tibor qilinglar link o'zi nima qaysi sayt clickni официальный sayti qaysi har xil usulda aldashadi odamlarni bir qancha saytlar bor misol uchun clickni saytini man ham bilmayman click nuqta uz bo'lishi mumkin man buni tavakkal qilib aytyapman balki clik nuqta midir balki clik nuqta comdir bilmayman lekin ular shundoq boradi bitta goda deydigan bitt sayt bor ro'yxatdan o'tishadi pasport ma'lumotlari shart emas u yoqda shundoq kirishadi clik nuqta show degan bitta domenni sotib olishadi tushunyapsizmi ming dollar xarajat qilishadi click nuqta shou yoki click nuqta tv degan linkni ro'yxatdan o'tkazishadi va siz linkka qaraganingizda qarab turasiz hmm, klick link ekan chunki klik degan yozuv bor yog'iga e'tibor berish yo'q albatta e'tibor qilishmaydi va ma'lumotlarni kiritishadi va kodda kodni hech kimga berming degan katta katta yozuv turgan bo'lsa ham ya'ni klikdan bu borada aybga burmaysiz klik deb aytyapman buni sababi bor chunki insonlar birinchi to'lov tizimi sifatida klikni tanishgani uchun hozir uzumni ham klik deyishadi paymeni ham klik deyishad paynetni ham klik deyishadi o'shanig uchun klik deyapman borada reklama bo'lib ketdi ozgina o'shanin uchun aytib qo'ydim kodni o'sha dasturdan o'sha so'ralgan dasturdan boshqa hech qayerda kiritmanglar agar fishing qurboni bo'lishni xohlamasanglar kod qachon keladi faqatgina o'sha приложения deyman ruschada de, dastur orqali jo'natilgan kod faqat o'sha dasturdagina ishlaydi agar sizlarga boshqa joydan kod kelayotgan bo'lsa o'sha dasturni ichida ishlatmayotgan bo'lsanglar demak shubhali bermanglar chunki sizlar moykachi bo'lmagan bolaga ham kalitimni ol moshinamni yuv demaysizlaru to'g'rimi xuddi shunga o'xshagan mantiqsiz narsa bo'lib qoladi va buni tagi borib психологический yurishga taqaladi chunki ko'p inson tekin narsaga o'rganib qolgan ya'ni shuncha pul bersangiz menga darrov man sizga uch ming dollar qilib qaytaraman bundan juda ko'p insonlar bor deb feyk narsalarni ya'ni xato narsalarni bo'lmagan narsalarni ko'rsatishib insonlarni психологический tayyorlashadi va ularga психологический yurish qilishadi agar videomiz cho'zilib ketmagan bo'lsa oxirgi bitta keysimni aytib beraman bemalol ho'p bitta bolaga link tashlashgan uch yuz ming to'lov qilasan shu link orqali deyishgan va san to'lov qilganingdan keyin Uh, man senga ana to'lov ishlarini boshlab yuborganman mana bir ming ikki yuz dollar shotingda bor uch yuz ming so'mgina tashlasang bo'ldi olasan degan bu bola ham endi sal qarshi yurish qilaman deb turib nima degan bilasizmi shuni o'zingiz tashlab bering sizga keyin uch yuz dollar emas olti yuz dollar qilib tashlab beraman degan keyin u bola nima degan bilasizmi qarshi tomondagi haker deylik endi qarshi tomondagi inson yo'q uzr bo'pti mani ishlarim ko'proq boshimni og'ritmang mani 'z shundoq ham ishlarim ko'proq ayibg kelib deb chiqib ketgan telegramdan psixologik yurish ko'ryapsizmi u odam bo'ldi unga ishondi bo'ldi vaqti yo'q ekan mani ham ko'p e'tiborga olmayapti demak mashinaga emas uch yuz ming tashlab bergan yana bitta narsani aytaym uch yuz mingdan keyin bir ming ikki yuz dollar yechilmagan yechmagan man uni ko'rsatishim mumkin manga yozgan u inson skrinshotlar bilan isbotlagan va uch yuz mingdan keyin yana психологический yurish bilan sakkiz yuz ming so'm yechib olgan va bu bolani sakkiz yuz mingdan keyin ham to'xtash niyati yo'q qanchalik darajada uni tayyorlashganini his qilyapsizmi va mana bir million yuz ming so'm totildi bir million yuz ming so'mga tushgandan keyingina ko'zi ochilib bizga murojaat qildi va biz aytdik bo'ldi sen tushgansan mashеniklarga tushgansan buni topa olmaysan degandan keyin bo'ldi boshqa pul tashamadi agar bizr bu narsani aytmasak yana pul tashlardi o'sha pulni chiqarib olish uchun hech bo'lmasa tashlab bergan pullarni chiqarib olish uchun hech bo'lmasa o'sha pulini qaytarib olish uchun harakat qiladi insonlar oson va tez erishiladigan narsaga o'ch bo'lishadi shu narsani ular e, foydalanishga harakat qilishadi o'shani uchun juda ko'p joylarda oyliklarda mekbook qo'yishadi misol uchun mekbook o'zi narxi ikki ming dollar bir yarim ming dollarlik kompyuter sizni oldingizda ham bor ya'ni eng arzoni ham ming dollar to'g'rimi uch yuz dollarga keyin yozib qo'ygan bo'ladi katta katta qilib koreyadan olib kelganman yana koreyaga chiqib ketishim uchun zuddik bilan sotmasam bo'lmaydi man o'zim koreyada olti yuz dollarga olganman sizlarga yarim narxiga berib yuboraman shunchaki yozsanglar bo'ldi telegramda mana shu yuzer namga yozinglar siz telegramda kirib yozasiz rasmlarni tashiydi siz bilan ondek muloqot qiladi bo'ldi chiqarib yuboraman mana bu anaqaga yandeks orqali to'lov qilib yuborsang dastavkani chiqarib yuboraman deydi va eng qizig'i insonlar bilmaydi bizlada yandeksni unaqa qulayligi yo'q yandeksda unaqa tizim yo'q eng qizig'i yandeksni linkini tashlashadi yandeks degan so'z bor linkda misol uchun yandeks nuqta bla bla nuqta bla bla nuqta com nuqta tv bo'lib tugaydi oxiri ko'rinmaydi o'rtada yandeks turadi bo'ldi yandeksni saytiga o'xsharkan yandek ismi bor kartamni kiritaman parol keladi parolda katta katta qilib yozilgan bo'ladi kodni hech kimga bermang dasturdan tashqari deb lekin baribir kodni kiritishadi va afsuski kartasini to'liq yutqizishadi va shu oradabitta oxirgi marta qistirib ketaman shu vaziyatga tushgan insonlar shu vaziyatga tushgan insonlar kartalarni almashtirishni maslahat beraman chunki men o'zim ham tushdim ya'ni man o'g'irlatmadim xavotir olmanglar bu borada mani bir yaqinim uch yuz ming pulini o'g'irlatib qo'ydi keyin mandan so'radi bu ular pulimni o'g'irladi bo'ldi bo'lgan ish bo'ldi endi bu kartani ishlataveraymi yoki e, olib borib almashtirib kelaymi dedi keyin man aytdim bo'ldi dedim boyagi parol o'chirib tashlagan bo'lsang sessiondan chiqarib yubor o'chirmasang yani, ham bo'ladi dedimu sakkiz yuz ming tashladi to'qqiz yuz ming tashladim qancha tashladi uni ham yechib oldi kartalarni almashtirish maslahat beraman ya'ni aynan man bu ish bilan shug'ullanmadim balki pin kodini o'zgartirsanglar yoki telefon raqamini o'zgartirsanglar muammo hal bo'lardi lekin aynan bilmayman oshaning uchun kompakt yechim sifatida shundoq bankka borasizlar man kartamni deaktivть qilmoqchiman yo'qotdim yo'qotgan bo'lsanglar yoki bank e, xodimiga topshirib man kartamni o'zgartirmoqchiman sababi shunaqa shunaqa hujum bo'ldi manga yangi karta bering manga desa yangi kartani besh daqiqada yoki bir kun davomida chiqarib beradi bank hozir bizada banklar rivojlangan <coughs> <coughs> avvalgi podkastarngizna eshitdivdim bir marta chuv tushgan ikkinchi marta ham chuv tushishi aniq degan gapingiz uh, bor edi ya'ni bir haker kimnidir <coughs> qaysidir qismi qaysidir joydan ushlab oldimi ertaga yana uni ushlab olishi oson degan edingiz bu gapni boyagi shantaj usuli uchun aytganman karta usuli uchun ishlamasligi mumkin lekin shantaj usuli uchun doim ishlaydi man tajribamda juda ko'p insonni ko'rganman bu shunchaki shunchaki aytib ketiladigan narsa emas vahima qilsa arziydigan narsa a agar bizlarni oramizda shu narsaga tushgan insonlar bo'lsa vijdonan o'ziga oynaga qarab aytishi mumkin kimgadir aytdimmi muammoyimni deb aytmagan va hozirgacha yeb yurgan insonlar bor man yuz foiz bilaman chunki man ko'rgan insonlarni orasida mandan maslahat so'ragan insonlarni orasida man aytganimdan man maslahat berganman bo'ldi shunaqa shunaqa qilsang muammoing yechiladi deganman lekin baribir qilmasdan hozirgacha pul berib yurganlar bor manga aytmaydi lekin man bilaman his qilaman eng qizig'i bu holat yaqindan beri paydo bo'lgani yo'q anchadan beri bor sababi ikki ming yigirmanchi yilmi dekin o'zim aynan olexga narsa qo'yganman sotish uchun qo'yganimda aynan o'sha hxakerga duch kelganman hech qanaqa nom yo'q na ne, biyosida na ismida shunchaki yulduzcha qo'yib qo'ygan rasmi yo'q yozyapti telegramdan men nogironman degan eng esimda qolgan joyi shu man suhbatimizni boshida aytib o'tdingiz o'zini qanaqadir faqat rus tilida gaplashadi bu tarafi ham bor o'zini rus tilida tanishtirgan nogironligini aytgan hamma narsani kelishdik bo'ldi nima deydi qaysidir ma'noda qo'lga qo'l berildi faqat to'lov qilishim qoldi xolos menga hmm. to'lov qilishim kerak lekn yuborgan o'zimni tajribamdan kelib chiqib talabaman xalq bankida kartam bo'lardi menga link tashlagan menga shunchaki karta raqamingni tashlab bo'ldi link tashlab nima qilasan yo'q men shunday yechib olaman qanaqasiga sen kartangni tashlab qo'ysang bo'ldi sen men tashlab beraman desam xullas linkga kirib ham ko'rgan ki ekanman aka linkga kirganman kirib bir chiq u yog'ga o'tmaganman link an tushunarsiz holat link sayt juda nima <imdilip> deydi palapartish si sayt tushunmaganmanda qaytib telegram kelsam уже blokqaman endi qarang bular ruscha gapirganu <imdilip> rossiyani traditional boyagi milliy muammolariga milliy yechim topishgan qarang rossiyada shunaqa o'zi globalda shunaqa yechimlar juda ko'p bunga bizlar uh, invoyse deymiz invost men misol uchun kimgadir to'lov qilmoqchi bo'lsam internationalda invoys chiqarib ber deyman u menga link tashiydi man chindan link orqali to'lov qilaman tusunyapsizmi bor bu narsa link orqali to'lov man juda man misol uchun uch kun oldin ham sayt uchun link orqali to'lov qildim papldan msol uchun albatta papldan ham to'lov qilish mumkin vizani o'zidan ham to'lov qilish mumkin strake degan platforma r tiqilib yotibdi va ular bizani milliy muammolarimizni bilmagani uchun link tashlab turib ham ancha odamni aldayapti agar bizani milliy muammolarimizni bilganida bo'lsa boru dabdalar chiqib ketadi siz ham aldanarnsiz milliy muammolarni biladigan haker yo'qligiga ham shukur qilish kerak yaxshi ham yo'qligi hop saud aka agar sizga keling deylik davlat miqyosida shunaqa taklif bilan chiqishsa keyin savud mana shu raqamlarni kamaytirish uchun yoki mana shu raqamlarni egasiga qaytarish uchun yoki mana shu raqamlarga sabab bo'lgan insonlarni nima deydi yaxshilik yo'liga qaytarish uchun bizga xizmat qil yoki qaysidir qismiga yordam ber <laughs> desa o'zizmi yoki jamoangiz bilan degan bo'larmidingiz Xo'p, keling deylik hozirgi ishlaringni hamma ishlaringni yig'ishtirda, kel biz tomonimizga o't shularga qarshi kurash Xo'p, endi bu savolga o'ylanganimni sababi nima bilan boshlasam ekan deb o'yladim sababi men shundoq ham u tarafdaman as sababi men hozir men hech kim moliyalashtirmagan men aytib qo'yi menga hech kim moliyalashtirib man ol mana bu narsani boshla yoki man ol mana buncha narsa mana shuncha pul mana bu narsani rivojlantir demagan man bu narsani his qilib man shu narsani his qilib buni man vijdonan ayta olaman man odatda boyagidek bekorchi gap gapiradigan inson emasman real hayotda ham e, man shundoq ham man shundoqham okay. yani siz aytayotgan tarafdaman va man hozir qo'limdan kelishi mumkin bo'lgan birinchi etapda qo'limdan kelishi mumkin bo'lgan eng katta yaxshilikni qilyapman eng katta foydani qilyapman qo'linizdan kelgancha harakat qilyapsiz albatta chunki man sa man sayr nation yetkazyapman xohlaysizmi yo'qmi jamoa kerak siz o'zingiz jamoa dedinizmu man jamoam yo'q tushunyapsizmi ma? mani jamoamdagi eng katta inson ham haker faqat pentester u bu narsani biladi man o'ylayotgan muammolarga yechim berolmaydi man o'ylayotgan muammolarni na tubdan qaraydi na tepadan qaraydi o'zini ko'zi bilan qaraydi o'shaning uchun siber nation yetkazishga harakat qilyapman va e, ya'ni siz sizga taklif bilan chiqishsa deb aytdinizku man taklif bilan chiqishim mumkin bizadagi bizani xalqni ichidagi talantli o'quvchilarniga grant ajratilsin manga ya'ni shaxsiyatimga mana bu narsaga javob beraman man shu paytgacha hech kimni uyaltirmaganman aytilgan gaplar vaqtida bajarilgan o'shani uchun ayta olaman man ularga taklif berishim mumkin shunchaki grant ajratishsin va biza o'sha grantni o'zlari uchun qaytaramiz ya'ni qachondir o'zlariga qaytadi xodim bo'lib turib banklarga borishadi tashkilotlarga xalqni orasiga qo'shilishadi cyber nation yetilishni boshlaydi tushunyapsizlar va ham bolalarni o'ziga ishlatiladi ya'ni misol uchun biza o'quv markazi tashkillashtirganmiz va bu o'quv markazini ko'lamini kengaytirishimiz uchun ham bizada yaxshi byudjet bo'lishi kerak va hozir ya'ni man ko'rayotgan yagona usul man ko'rayotgan yagona usul cyber nation ee, cyber nation yaratish boshqachasiga bitta inson man bitta shaxsiyat bo'lib turib yoki amerikadagi eng zo'r pentagonda ishlaydigan eng kuchli hakerni olib kelib qo'ysangiz ham bosh qotib qoladi chunki bitta inson uni jamoasini yig'ib kelsangiz ham uni ularni boshi qotib qoladi chunki ular milliy shu yoqda katta bo'lmagan menga o'xshab muammolarni ko'rmagan bu yerdagi ob havoni bilmaydi bu yoqdagi ob havoni bilmaydi keladi faqat xotillarda yashab bilmayman chiroyli mehmonxonalarda yashab yaxshi mashinalarda minib o'tirib shunchaki yechim qilib ketishadida chunki biza mehmonni chaqirganimizda har kuni unga osh beramiz yaxshi yaxshi mashinalarda olib beramiz har kun qimmat mashinalarda yuradi muammoni bilmaydi o'shaning uchun man bu narsani ishonch bilan ayta olaman siz ham agar pa fakti o'ylasangiz faktlarni qo'ysangiz shunchaki hayol emas faktlarni qo'ysangiz va boshqa davlatlarni rivojlanayotgan vaqtidagi faktlarni bir joyga yig'sangiz hammasi borib syber nationga taqaladi boshqa hech qanaqa yechim yo'q deb o'ylayman cyber nation bo'lganda jamoa bo'ladi cyber nation bo'lganda o'sha xalqni ogohligi ortadi cybernation bo'lganda bankni xavfsizligi uchun xodimlar tashkillashtiriladi cybernation bo'lganda xuddi shunaqa holatda kimga kiber xavfsizlik kerak bo'lsa odamlar shay ad aka manfaatli va qisqali suhbat uchun kattakon rahmat bir tomondan meni hayron qoldirdingiz bir tomondan bergan ma'lumotlar ya'ni kelajakka kuzatuvlariniz meni nima deydi bir tomondan o'ylantirib qo'ydi lekin eng asosiysi bizni tomosha qilayotganlarga juda katta foyda olib keldingiz buning uchun alohida kattakon rahmat ho'p mani ham so'ngi so'zlarim bor sizga rahmat ya'ni hurmat qilib chaqirganingiz uchun man e, bu yoqqa kelib suhbat qurish uchun arziydigan inson emasman to'g'risi shaxsiyatim borasidan va hokazo lekin shunchaki e, dildan suhbat qilish uchun keldim qo'limdan kelgancha ma'lumot ulashishga harakat qildim e, ma'lumotlarimni orasida balki shoshib e, aytib bu qo'ygan narsalarim bo'lishi mumkin endi hozir videoni ko'rib chiqqandan keyin bilaman u narsani lekin bu narsalar ham chiqadi albatta uni ko'rgan insonlar bo'lishi mumkin va hokazo agar nima deydi yoqmaydigan gaplar aytgan bo'lsam e, uzr so'rayman yoqmaydigan gapni aytgan bo'lsam faqat nafaqat uzr so'rayman yana bir marta qayta ko'rishinglarni so'rayman chunki balki sizlarga yoqadigan gap bo'lishi mumkin aslini olganda va eng muhimi mani shunga loyiq' ko'rib turib chaqirganingizni o'zi man uchun baxt va tomoshabinlarni bizani tomosha qilayotgan insonlarni ozgina bo'lsa ham yuzta inson ko'rsa ham shu hurmat qilib bergan savollaringiz va mani fikrimga bo'lgan qiziqishingizni o'zi man uchun juda judayam katta baxt sizni istaga insonlar o'zini ko'rsatmayotganligi bizni qaysidir tomondan qiynaydi sizni o'zingizni shaxsiy qaysidir ma'noda shaxsiy brendingizni ustida ishlaganingiz uchun sizni tanidik bo'lmasa mana bu raqamlarni berib mana bu muammolarni kimgadir aytish yoki kimdandir yechim so'rash hozir hozir ham nima deydi muammo ochiqligicha qolib ketardi shunaqa agar sizdaki insonlar ham nima deydi sizni siz o'zingiz bilgan insonlarni ham shaxsiy brend ustida ishlashga tavsiya qilsangiz biz ularni tanisak ularni ham fikrlarini olsak ya'ni nima deydi o'zimizda o'zbekiston o'zbeklar bir gap bor bitta kalla bitta kalla ikkita kalla undan yaxshi kalla degan shunaqa ajoyib so'zlarimiz bor biz ham yana sizga o'xshagan insonlarni sizni hamkasblaringizni tengdoshlaringizni do'stlaringizni tanisak mana bu ochiq muammolar og'riqli nuqtalarimizga qanchalik yopishga foydali bo'lsanglar nima deydi xalqimiz qiynalmasdi uch yuz milliard so'm nechta odamni nima deydi qoraqozonni qaynashdan to'xtatib qo'ygan bilmadim m to'g'risi tasavvur ham qilolmayapman b ma'lumot o'qiganimda bir tomondan nima yutinishga ham ozgina odam fijoat bo'ldi shunaqa katta buni aksariyat qismini qaysidir chekka qishloqdagi nima deydi qo'ppol qilib aytganda oylikka yashab oylikdan oylikka yetkazib yuradigan odamlar tushgan buni to'qson foizini agar nima deydi taxmin qilsa ham topiladida bu narsa oylikdan oylikkacha yashaydigan insonlarni eng soddi insonlarni hchirishgan shunaqa kelajakda siz taxmin qilayotgan siz yetishtirib chiqarayotgan yoshlardan aynan sizdeki shijoatkor aqlli nima deydi jamiyat rivojini o'ylaydigan jamiyatda xalqimizni o'ylaydigan yoshlar chiqishiga umid qilamiz bizni shu joygacha kuzatgan bo'lsangiz said aka tomonidan berilgan ma'lumotlarga diqqat bilan e'tibor va amal qilishingizni yana bir bor iltimos qilaman chunki shaxsiy ma'lumotlarimiz juda ham muhim nima deymiz video yakunida videoga like bosishni izohlarda albatta o'zinini fikringizni qoldirishni va do'stlaringizga yaqinlaringizga ulashishni unutmang sababi bu ma'lumotlarni nima deydi butun o'zbekiston ahli bilishi kerak kattakon rahmat sizga rahmat somog bo'ling aka